Biyersiz gapirma. Amira Rashidova bilan bog'liq hamma masala. Hammasi. Siz Amirani bugun tanigan dursiz. Bugun emas, balki. Men 15 yildan beri bilaman. Men 5 yil. 40 dan olib 40ga solib haqorat qildi. Men uni kechirmayman, u bilan dushman bo'lib yuribman. O'zingizni kechiring deyaptilar. Atrofdagilarni kechiring, unutishni o'rganing. O'rganing, marhamat. O'zingizdan bo'lsin ustoz. Boshlang. Nima to'sqinlik qilyapsiz? Mana, berarmidilar? Hozir bugungi kunda. Bilmadim. Masalan, Gulnora Karimova bilan bog'liq o'sha davr voqealari ko'tarilsa berarmidilar, yo'qmi, qanaqa bo'lgani menga juda. O'rta miyonali yo'q, o'rtochilikda ham, tam erlikda ham o'rtasi yo'q. Yo yaxshisi bo'lishim kerak, yo umuman yo'q. Yomon bo'lsam birdaniga yomonman. Urushib qolsam, mana. Bunaqa odamlar yashasham osonmaslik ham. Juda qiyin. Masalan, xotin bilan urushib qolsam, tarozini tutish deganlar butkul yomon-da yo menga degan javobni beraman. O'zi 50 oxirgi 50 kimdan o'tadi? Yillar o'tdi, boshqa bir kim edi o'sha u shaxs? Ko'tarib kelgan. Bu restoran hokimi Jahongir akani, Atxajayev restorani bo'lgani. I qanaqadir gumonda ham bor, o'sha odamni ham qo'li bor. Yo, tegi yetdinglami bu narsa? Yetmadik. Yetadigan odamlar yetmadi. Yetish kerak bo'lgan tashkilotlar yetmadi. Sizni odamlar qandaydir narsani hal qiluvchi vosita sifatida ko'rsa. Men ichki ishlar emasman. Men Milliy gvardiya emasman. Men huquq tartibot organi emasman. Men prokuratura emasman. Men muammoni yetkazuvchi vositachiman, ko'prikman. Lekin nima mavzuni ko'rilmaydi qalampiruzda? Nimadan qo'rqasiz? Shaxsiy bizda eng katta xato bilasizmi? Sheriklar o'rtasidagi narsa choyxonada yo choy ustida yo kafe ustida kelishilinadi, notariusda emas. Siz qandaydir omadli inson bo'lishingiz uchun yoki qandaydir lavozimni egallashingiz uchun albatta kimdiringiz bo'lishi kerak degan tushuncha juda yuqori bo'lgan. Bugun ham bugun ochiq qoldirganman bu masalani. Hammani vijdoniga, insofiga havola, lekin bitta narsani aytaman. Jahongir akani o'zi bu ishni qiladigan darajada pastkash, maydakash odam emas. Lekin uni atrofida shunaqa pastkash odamlar bor. Maza qilib yashay olmanda, tushunasizmi? Uzilib qoldim, odamlarning dardidan uzilib qoldim va bu narsani o'zim his qilyapman. Men bundan siqilyapman. Siqilganim uchun ham tezroq qaytish harakatida bo'lyapman o'zim. Ona o'lgan smes yo'qligidan o'ldi ochlikdan. 2 oylik bola. Siz xalq och qolgani uchun bir-biri bilan yulishayotgandir. Aeroportimizga sal son tegdi-yu, lekin Uzbekistan Airways'da men bilmayman. Men kelyapman kompyutersi. Umma xalqi bo'lmaydigan ishdi. Men kimman? Qanaqa ish ekan, xalqi bo'lmaydigan ish. Bu narsada jigar sifatida uni bo'lmag'ur ekansiz. Jigar sifatida ham, jigar sifatida ham. Mana Shayxov otasi kitob olib beraveringlarmi? Hammani oldi. Kim? Onam. Otam sizni erizutsan. Deyamisiz? Dim diyoma qani diyolsam. Qani diyolsam, hammani oldi, sharmanda bo'lmayman deb turibman. Men o'zim aytaman, agar men o'zimdagi farzandim bo'lsa, men gastro bosib o'ldirib qo'ysam kerak, allaqachon bilmayman de. O'zimga o'zim. Nimasi qiyin? Uni tutish qiyin emas. Men eng yomon ko'rgan narsam savoldan oldindan bering degan narsa. Men bu juda yomon ko'raman. Hatto menga aytishadi, Yulduz Usmonova bilan ham nima intervyu qilamiz? Yulduz Usmonova menga intervyu beruvchi sifatida qiziq emas. Yulduz Usmonova zo'r xonanda. Lekin intervyu olmayman. Nimaga? Olmayman. Olmayman, tamam. Bu men emasligim. U intervyuni oladigan bo'lsa, men urushib qolishim mumkin. Yana. Yana. Bu bo'lgan. Bo'lgan. Nima bo'lgan? Bo'lgan. Ani kuni hamma aytadi, nima ko'chada reyt ko'p deydi. Namchi, nima soqqa qilyaptimi? Yana bitta bunyodkor qurilyaptimi deb bir payt deydi aka. Tushunasizmi? Yana bitta bunyodkor qurilyaptimi? Yo'q, bunyodkor qurilayotgani yo'q, bir soat yonida turdim o'shalarni. Bir soat turdim, qor yog'ib yotibdi. Chiqib kelayotgan narsalarni ko'rsangiz. Ko'zim bilan ko'rdim men. Nimaga turdim bir soat? Meni reytga hech kim chaqirmadi, meni ham to'xtatishdi. Prokuratura orzusida ulg'ayib, prokuraturaga yaramagan yigitlar, qizlar qancha, to'g'rimi? Ko'chaga taksichilik, bozorchilikka yaramaganlar qancha, moliyada o'qib turib hisob kitob tushunmaydigan. Undan keyin 2010-yilda o'sha paytda men tanqidiy lavham uchun 2010-yilda men срочный порядке ishdan bo'shatilishim kerak bo'ldi. Bir kechada. Firdavs aka qo'llarida. Shunaqa topshiriq bo'lgan ularga. Hatto 2013-yilda o'sha Gulnora Karimova bilan bog'liq masalalarda darakchi yopilib qolganda ham men ishxonadan boshqa joyga ish so'rab bormaganman. Darakchida ishlagan paytingizda o'sha paytda aktrisa Gulchehra Ishonqulova zabit tushishiga sizni ham ulushingiz bor. O'sha voqeaga sababchi bo'lganlarning hammasi tozalangan. Nima bo'lgan aslida? Chiqaman deganimda biletlar olingan, hamma narsa tayyor ketishim kerak. Aeroportdan chiqishingiz bilan achitlini bo'lasiz. Nega? Men shou biznes orqali chunki men shou biznesda ishlashga majbur bo'lganman.
Ben onu istab kımagen ben onu. Lekin uşandayım, uşu işini yakış kılışki hareket kıyam ben. En yakışısı, en zor. Hemen arsan en yakışısı. Ben de orta miyonali yok, orta açılıkdayım, tam erlikdayım, ortası yok. Ya yakışısı buluşum kerek, yok mu ben yaman? Yaman bulsam birden yaman mı? Uşup kosam bana. Bunu kodamla yaşayacağım, onu sormasın. Cüda kıyam. Aslında hatun bile uşup kosam, tarazını tutuşturduğunda butkül yaman diyor bence. Şu an oşa günü butkül yaman. Oşa bende yani bir kılıkken, o mayeski yakansın. Mayeski, da. Brizinetsizle bile yaşayış cüda kıyam. Yok, ben seyretim, ben lakin razı okuam ben de. Gep, siz hakkıda kursat olan korup çıkam ben de. Bu, bileyim, oku şirkiyamıza da. Gep, izi okudu, bir payetle yutudu. Bizi uzağa bir onu dost kılamıyoruz, hatta kısa keçi oramızdı. Etudu, ben de şuna kadar odak vardı. Bir kılık keçi oradı, ortağım, ortağım da. Ben de şuna kadar seyredi. Şimdi bizi de ne kadar arası var. Bizi kaçan keçemizi. Bizi keçtik mi buldu, kaytar bu muydu onu? Ben ne kadar... Bu yamanda. Bizi de keçip kaytar... Keçilerdi. Sekin keçilerdi. Ucu keçken de ucu butkül keçilgen buldu. Bunu kaytışı bu muydu? Ben keçtim de yana kaytılmıydı. Keçtik mi buldu? Şuna kadar, ben de yan buldu. Aslında bir kılı uruşup kaladı yana, dostlaşadı yana... Yok. Ay bizi dostumuzu miyildi, keçerimiz buramızdan dedi. Yok, ben ona kadar narsa yok. Ben keçtik olmadan... Eğer o adam 10 yılda hem uzgarmagan bolsa barku, min Mehmetimden sog'ingan bolsa men barku, kabul qilmaydi avran. Ana qablan shunaqa bo'ldi. Ana qiz bilan. 8 men aytdim, hali ham o'zgarmayapti dedim. Tupitsalik. O'sha bilan istoriya oluvdim-da, keyin istoriyani uyga kelib qo'yib ko'rdim-da, qo'ymoqchi bo'ldim-da, ko'rdim-da. Nimaya avra dedi. Nimaya avra, ne moy standart, ne moy anaqa dedim. Men yaqinlarimga daxil qilishni boshlaganda, uju kechiram, kech hamma narsamdan xabardor, uyimda qaysi shkafimda nima turishini biladigan darajada o'rtog'im. Shunaqa yaqinlashtirasmi? Bolalikdan bildi o'sgan. Lekin to'g'ri, ana ulpat sevar, oshnalaringiz ko'p, oldin to'g'ri. Lekin o'shandan keyin anaqa qildim. Tövbe kıldım. Ben siz tanıyandan beri hani kamanda bulup... Ben yakışı buluşki hareket kılama. Yani en yakışı buluşki. Bir adam bile ortağı buldum, ortada ben de anıkı kaldırmayayım ben. Hani bariyerle, bir narsayla kaldırmayayım. Maksimum yakınlaşamam de. Başlayayım zaten kursadan. Kıymetini bilmeydi. Başlayayım. Gapırıp koyalım bana. Şundan başlar getirmiş geliydi. Uşan çöğü tuhtat olma gapırıp. En kızı gapırıp uç getirip at. Rahmet. Assalomu alaykum azizlar. Siz Mirsodiqova bilan dasturini tomosha qilyapsiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni mashhur jurnalist, Qalampir.uz saytining asoschisi Qamariddin Shayxov. Bu yigitni anchadan beri kutaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'z yaxshimisiz? Xudoga shukr. Xudoga shukr. O'z yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Qiynalmadingiz? Qullu. Qalay yoqdimi? Bu bizani foto studiyamiz. Kevurayım, bemalol, fotosessiyalar bo'lsa. Bu esa bizani turagin turamiz. Kabir tur. Kabir degan so'zi ma'nosini bilasizmi? Yo'q. Arabchada olingan katta tur. Hamma ko'plar so'rayapti, siz bo'xona javob bera olasiz. Mana siz ham bilmasa kerak. Yaxshi xizmat qilsiz. Aytganingiz kelsa. Turga chiqaman. Ha, endi begina qilmaysiz-a? Biznesim rivojida o'tqizsangiz qo'shasiz. Kabir способны не только украсить интерьер вашего дома, но также объединяют и укрепляют семейные узы. Rahmat, xush vaqt bo'ling. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Siz bilan anchadan beri shu ko'rsatuv menimcha tashkil bo'lgandan beri reja qilamiz. Yangi sezon birinchi siz bilan boshlanishi kerak edi, lekin siz safarda bo'lib qoldingiz. Amerikada bo'lingiz-a? Yo'q, ba'zi davlatlarda bo'ldim, ayta olmayman uni. Shu bahonalar bilan. Toshkentda emasdim. Ba'zi doiralarda, suhbatlarda Qalampir.uz saytining ishongan sherigi bor deyshat. U bo'lsa kim?
Qamariddin Shayxov 1992-yilning 30-mayida Toshkent shahrida ziyoli oilada tug'ilgan. U oilasida 3 farzandning kenjasi, ya'ni bitta aka va bitta opasi bor. O'rta maktabni tamomlagach, jurnalistikaga qiziqqani bois O'zbekiston Davlat Jahon tillar universitetining xalqaro jurnalistika fakultetida o'qigan. Matbuotdagi faoliyatini talabalik yillaridan boshlab, dastlab NTT telekanalida, keyin Darakchi gazetasida ishlagan. Qamariddin Shayxov bugungi kunda Qalampir o'z saytining asoschisi hisoblanadi. U shuhrat medali sohibi, oilali, bitta farzandi bor. Qalampirdan boshladim. Qalampirni tarixi 2015-yilga borib taqaladi. 2015-yilda yanvar oyida tashkil etilishi boshlangan, keyin noyabrda sayt bo'lib ochilgan. Yillar davomida, mana 9 yil davomida ko'p kunni bosib o'tdi-da va bilasizmi, biz o'zbekchiligimizda juda ham bir ajoyib bir holat bor. Bir tomondan yoqadi, bir tomondan yoqmaydi. Omadli odamlarni egalari ham ko'payib qoladi. Vaqti-vaqti bilan. Chunki men bir ayol, bir erkakni taniyman, bizni sohamizda ustoz. Umuman qo'llarida o'qimaganman. Umuman ularni qo'llarida tahsil olmaganman yoki boshqa. Shu ular doim qandaydir muvaffaqiyatga erishsam, men sizni tavsiya qildim, men sizni etdim degan narsani aytishadi. Shu bir ayol, bir erkak. Oy rahmat deymanda, demoqchi bo'lganim, albatta bu xursand qiladi shu odamlar bilganda bu meni shogirdim desa. Albatta bir tomondan xursand qiladi, qanaqadir e'tiborga olayotgani, sizni alqayotgani, bugun shu sizni omadingizni ko'rib turgani. Boshqa tomondan siz men qiynalib yurganda siz qatta edingiz. Men eshikmi eshik boshim urilib yurganda siz qatta edingiz degim keladi. Yoki men bugun azob chekayotganim siz qayerdasiz degim keladi. Shu nuqtai nazardan Qalampirni ham juda unga munga bog'laydiganlar juda ham ko'p. 2015-yil oxirida hali hech kim bir shaxs bilan intervyu chiqarmagan paytda, men intervyu chiqarganimda o'sha bilan voy, men shuniki ekan deyish. Yillar o'tdi, boshqa bir kim edi o'sha u shaxs? Alola Karimova bilan intervyu ketgan kichkina. U endi xorijiy intervyuni asli tarjimasi bo'lgan. Va o'sha davrda u ayol otasi haqida gapirgan va mening ambitsiyam prezident bo'lish emas degan intervyu bergan. U paytda bunaqa intervyularni berish juda katta jasoratni talab qilardi. Va 2015-yil Qalampir endi ochilganda mana shu intervyu e'lon qilingan va juda ko'pchilik Lola Karimovaga bog'lab ham ko'rgan. Yoki boshqa. Men kim bilan intervyu qilsam, o'sha odamga bog'lab ko'rishgan xullas. Mayli, avvalo Alloh bog'lashlari ham bir tomondan men uchun quvonchli. Demak, hammani kompozitsiyasiga mos tushadigan odam ekanman. Hali unga, hali bunga. Men uchun normal holat bu. 2016-yilgacha men ko'p shu narsani aytaman. 2016-yilgacha ko'p oilalarda bir stolni egasi bo'lishing kerak degan tarbiya berilgan. Keyin hamma moliyachi, hamma prokuratura, yurist, hamma qandaydir lavozim egasi bo'lishi uchun tarbiyalangan, lekin o'sha lavozimga qanday chiqish kerakligi, bilim olish kerakligi, halol yo'l bilan chiqish kerakligi uqtirilmagan ko'p joyda. Bilasiz, o'sha yillarda har bitta universitetni o'zini stavkalari bo'lgan, to'g'rimi? Prokuratura orzusida ulg'ayib, prokuraturaga yaramagan yigitlar, qizlar qancha, to'g'rimi? Ko'chaga taksichi, bozorchilikka yaramaganlar qancha, moliyada o'qib turib hisob kitob tushunmaydiganlar. Demoqchi bo'lganim, o'sha davrda haqiqatan siz qandaydir omadli inson bo'lishingiz uchun yoki qandaydir lavozimni egallashingiz uchun albatta kimdiringiz bo'lishi kerak degan tushuncha juda yuqori bo'lgan. Bugun ham bugun ishlar edi va bugun ham ishlayotgan qismlari juda ham ko'p. Men aytmayman 100% bu narsa yo'qolib ketdi. Qarindosh urug'chilik yoki bir-biriga tanish bilishchilik degan narsa 100% yo'qolib ketdi deb ayta olmayman, lekin nisbatan yo'qolyapti. Harakat qilgan, iqtidori bor, o'ziga ishongan va o'zining sohasini yaxshi tushungan va qolaversa, eng muhim narsa halol ketayotgan yoshlarga ayniqsa juda katta imkoniyatlar bor. Men buni qizil gap qilib aytayotganim. Hozirgi davrda bu narsa, boyagi narsa kamaygan. Palonchini pistonchisi, pistonchini pistonchisi. Menda ham boshida bor edi, hozir men bu narsani juda kam eshitaman. Xo'p, Qalampir tashkil qilinish haqida to'xtalib o'tmaysiz. Nomiga to'xtalinglar, nimaga Qalampir? Qalampir. Men bilasiz, 13 yoshimdan boshlaganman o'zi. Firdavs Abduxalikov bordi, men ustozim. Firdavs akaning qo'llarida boshlaganman 2009-yildan ungacha radio televideniya. Вот. Undan keyin 2010-yilda o'sha paytda men tanqidiy lavham uchun 2010-yilda men срочно порядке ishdan bo'shatilishim kerak bo'ldi. Bir kechada.
Firdavs aka qo'llardi. Da. Shunaqa topshiriq bo'lgan ularga. Abdulla Qodiriy parkidagi juda yomon ahvollarni ko'rsatganman-da. Mana bu yerdagi Abdulla Qodiriy xiyoboni emas, biyoboni deb chiqarganmiz. Daraxtlar kesilgani boshqa. Bu nechinchi yil bo'ldi? 2010-yil iyul oyida bo'layotgan. U kechasi Firdavs aka tushganda, men ishidan ketayotgan paytimda orqaga qayt deyishgan, tushganda, keyin masalan lavha qildimmi? Ha, qildim. Aslida muhokama qilindi deb, ertasiga kelsam ishxonaga siz bir sudrjaniga chiqishingiz kerak ekan. Lav ham ketmadi. Qanaqasiga ketmagan lavhaga? To'liq ta'til. Firdavsaga tushib keldilar, ularga qo'ng'iroq bo'lgan. Ha, bu tasyonkada xabar bo'lgan, o'sha rahbarlarni. Chunki u davrda bu bog' Ichki ishlar vazirligiga qarardi. O'sha yerdagi amaldorligi boshqaga jar sport majmuasiga. Bir sudrjaniga chiqarildim ertasiga va 24 kundan keyin, 26 kundan keyin ishga kelsam, avgust oyidan ishidan kirgizishmayapti, siz ishdan bo'shatildingiz, chiqib ariza yozar ekansiz. Ariza yozdim, shu bilan tamom ishdan bo'shatildim. Shu innamasdan yozib ketdingizmi? Boshqa ilojim yo'q, chunki u payt hozirdagidagi davr emas, bo'shaysan, bo'shaysan, tamom, unaqa narsa yo'q. Keyin oradan ozgina vaqt o'tdi, men juda qattiq depressiyaga tushib qoldim. Nozim opa meni ustozim qo'ng'iroq qildilar menga. Qamar darakchida ish chiqyapti. Borib ko'rasizmi, men siz anaqa qildim. U Nozim opa nima aloqalari bor? Nozim opa o'sha payt endi darakchidagilar bilan endi aloqalari bo'lgan, darakchi gazetasi. Darakchi gazetasi ham bilasiz, Firdavs Abduxoliqov tegishli. O'sha qaraqo, men Firdavs aka orqali emas, Nozim opa orqali chiqqan. Bilmayman, nima bo'lgan o'sha vaziyatda. Nozim opa aytganlar, "Va, конечно, boraman" degan. Uyda hech kim yo'q. Qo'shnimdan taksiga pul olib borganman. Qobil aka ustozimam NTTdan o'sha yerga direktor bo'lib o'tgan kunlari, o'sha kuni ular ham Amira Rashidova bilan ko'rishganmiz, Qobil aka bilan uchalamiz o'tirganmiz. Qobil aka meni taniydi, 2 yildan beri men qo'llarida ishlaganman. O'sha zahoti ishga qabul qilinganman. Hech narsasiz. Keyin ertasiga material zakaz qilishgan, сразу material yozib borganman va materialim hech qanaqa nimasiz chop etilgan. Bitta ortiqcha tahrirsiz, bo'yoqlarsiz. Lekin Firdavs aka mana shunday tomonlari ham bor edi. Saidova ham urtopolon bilan keyin hamma olishga qo'rqqan, lekin Firdavs aka chalab chaqirib olgan. Albatta, Firdavs aka. Martliklari bor edi, ijodkor qadriga yetardi. Yo, martlikdan ham burun, men bilasizmi, nimani inobatga olishimizni xohlardim. Bu masalada Firdavs aka yoshlar jamoasini juda ham yaxshi ko'radi. Yoshlarni juda ham, aslida yoshlardan juda ko'p joyda qo'rqishadi. Nimaga qo'rqishadi? Ularga qaytadan o'rgatib, ularni odam qilib bo'lgandan keyin hammasi o'zidan ketib qolib, haligi men uzun bo'ldim, kimsan sen deydigan daraja biz ham ko'ryapmiz-da shunaqa narsani, lekin Firdavs aka mana shunga qaramasdan juda ko'p jurnalistlarni tarbiya qilgan, oqibatida hattoki rahmat ham eshitmagan odam. Lekin yana bitta tomoni bor, Firdavs aka bu yo'li tutishiga qanaqadir pul bilan bog'liq deyshadi, chunki yoshlar. Lekin ishchi demoqchimisiz? Yo'q. Men unaqa deya olmayman, chunki bu gap ham yuradi-da har qalay. Men NTTda ishlagan paytim har safar oyligim qachon 100 dollar bo'larkin derdim-da. Hech qachon o'z oylikka qarab ishlamaganman. Hech qachon, hech qayerda pulga qarab ishlamaganman. Chunki oylikdan ko'p xarajat qilardim. Oyligim qachon 100 dollarga yetarkin deganda dollar oshib qolardi. Lekin darakchiga kelishim bilan men juda yaxshi oylik olganman birinchi bosqichda. Chunki yaxshi to'lanardi. Keyin bo'ldi, bir siqildi. Og'ir siqildi, shu bilan siqilgancha qoldi. Juda qani, hammasidan hozir chala-chala chiqib ketamiz deb darakchiga ishga kirdingiz. Siz kirgan paytingizda rahbar kim edi? Rahbar o'tish jarayoni edi. O'sha kunning o'zida rahbar kelgan. Qobil aka men bilan birga va birga ishlagansiz. Necha yil birga ishlagansiz? Qobil aka bilan endi bilasizmi, orada ketib ular ham kelganlar, Qobiljon Ahmedov hozir MyFive direktorlar. Ular bilan 2-3 yil, 4 yil NTTda ham ishlaganmiz. Umumiy hisobda 16 yillik aka-ukamiz. Lekin shuni kuzatib 4 yilini birga ishlaganmiz. 4-5 yil. Darakchidan ketishingizga Qobil aka sababchi bo'lgan? Yo'q. Darakchidan men hech kimni sababchisiz ketganman. Men aksincha, men Oq Fotiha olib ketganlardan bittasiman aytdim. Endi qarang. Men ruxsat so'rab, men oldindan ogohlantirib, men 2015-yilning yanvar oyida qalampir boshlagan bo'lsam, o'shanda aytganman, men bu yil o'qishni bitiraman, o'zimni ishimni yo'lga qo'yaman deganimda, hattoki menga bo'lim muharrirligini topshirishgan o'sha paytda. Hatto 2013-yilda o'sha Gulnora Karimova bilan bog'liq masalalarda darakchi yopilib qolganda ham men ishxonadan boshqa joyga ish so'rab bormaganman. Darakchida ishlagan paytingizda o'sha paytda aktrisa Gulchehra Ishonqulova va zapret tushishiga sizni ham ulushingiz bor ekan degan. Men Gulchehra zapretga tushishidan keyin kelganman. O'sha haftada kelganman. O'sha haftada darakchini jamoasi butkul o'zgargan payti bo'lgan. O'sha voqeaga sababchi bo'lganlarning hammasi tozalangan payti bo'lgan. O'sha vaziyatga tushib qolganman. Nima bo'lgan aslida? To'g'risi bilmayman.
Bu holatni umuman bilmayman, qayerda kimdir ovoz yozib olingan bo'lgan. 2010-yilda ish boshlagan bo'lsam, ko'p tanqidiy maqolalar yozardim va bu tanqidiy maqolalar birinchi navbatda meni oilamni bezovta qilardi. Men keyin yana bitta narsadan juda qo'rqardim. Firdavs aka gazetani har chiqishidan oldin ko'rib berardi. Qamariddin Shayxov turgan familiyani ko'rib qolmasin, ko'rib qolishidan juda qo'rqardim. Nega? Ko'rib qolsa, bu bola hali ham bor, men anu NTTdan bo'shatuvdik, men shu tanqidiy materialning orqasidan. Yana shunaqa ishlar qilyaptimi? Demasinlar deb. Demak, siz darakchiga o'chingizdan ular xabarlar bo'lmaydi? Bilmayman, bu hali ham menga jumboqli savol. Bu bo'lmasligi mumkin emas. Majlisda ham bekinib o'tirardim, ko'rib qolmasinlar. O'shanda nom topishim kerak bo'lgan. Amira Rashidova bilan o'tirmiz bir kun. Mistrix deb qo'ydi, menga yoqmagan. Bir kimat Mistrix bo'lib chiqqan. Yoqmayapti bu menga. Bo'lmasa o'zing topding-a. Keyin o'tirib o'zim topganman, shu qalampir deb qo'ya qoldim. Bu payt hali anu DTV telekanali perts bo'lmagan payt. Men o'sha paytda o'zida qalampir deb topganman. 2011-yilda universitetga kirgan bo'lsam, bizani universitetda Sten gazetasi, biz endi xalqaro jurnalistika fakultetida o'qiganman, Jahon tillari universitetini. O'sha paytda talabalar gazeta chiqarardi. Gazetamizning nomi qalampir edi. Unda tanqidiy materiallar e'lon qilardik, lekin ikkita sondan keyin chiqarish to'xtatilgan. Hatto jurnalistika universitetida, hatto o'sha davrning talablarini ko'ryapsiz. Hatto, o'sha yerdan boshlanardi hamma narsa. Bosim. 2013-yilda men xorijiy safarga birinchi marta chiqaman deganimda biletlar olingan, hamma narsa tayyor ketishim kerak. Aeroportdan chiqishingiz bilan achchiqlikni bo'lasiz. Bugungi bolalar maza qilib o'qiyapti, maza qilib yashayapti. Faqat izinsizni kerak narsa bilim. Oddiy misol, o'z kanalda ishlagan televideniyada bu joyga chetga chiqib keladigan bo'lsam, chaqirtirib o'sha ichki SMBsi dushmandek ko'rilardi. Shunaqa haqiqat dushman qilib qo'yishadi. Biz mana endi boshqa idorani siz aytayotgan idora emas, mana universitetni o'zidan o'sha prorektorlar, dekanlar ogohlantirdi. 2015-yilda keyin ochganman shu qalampir, chunki o'qishni bitirishim tayin edi-da, o'qishni bitirishimga tayyorgarlik. U davrlarda diplomsiz odam bekorchi odamdek qaralardi, diplom juda muhim edi. Hozir endi ko'ryapsizku, diplom bormi, yo'qmi bu narsaga uncha ahamiyat berilmaydi. Bu yaxshi ham, yomon ham. Keyin 2015-yilda qalampir tashkil etdim. Ochilish qiyin bo'ldi. Juda chunki moliyaviy qiyinchiliklar bor edi. 2000 dollar bilan boshlaganman. Qanaqa qilish fantaziyam hali juda rivojlanmaganida qanaqa sayt bo'ladi deb. Va men aniq ayta olamanki, qalampir internet media bozoriga kirib kelishi boshqalarda ham raqobatni kuchaytirdi menga nisbatan. Ya'ni mavzular tanlash bo'yicha sarlavhalar masalasida masalan sarlavhalar bo'yicha menimcha qalampir juda katta farq qiladi boshqalardan. Boshida nechta bir ishchi bilan deylik, ijodkor bilan boshlagansiz. Bugun kunda kichkina xonada ikkita ish bilmayman 14 kvadratmidi, 10 kvadratmidi, shu studiyamizning yarmichada joyda bitta 56 ming so'mlik Huawei Wi-Fi, men kreditga olganim kompyuter bilan Fujitsu, hali ham turibdi noutbuk, tarmozit qilib ishlardi. Ikkita xodim bilan boshlaganman. Bugungi kunda nechta ular? Bugun 40 dan ortiq. 50 yaqin odam bor qalampirda. Katta bir jamoa. Lekin jamoa ko'paygandan keyin men anu jurnalistlikdan chiqib kreslan odam bo'lib qoldim va bu menga yoqmaydi. Buzyapti? Buzyapti. Nimalar buzyapti yana sizni? Buzyapti, sayohatlar buzyapti. Shuhrat buzyapti. Yo'q, shuhrat hech qachon buzmagan, chunki men o'zimni o'rnimni darajamni juda ham yaxshi bilaman. Ba'zilar buni kibr deb o'ylashi mumkin, bu xarakter. 2011-yilda universitetga birinchi kirganimda siyosatshunos, prezident maslahatchisi bo'lib ishlagan, juda katta amallarda ishlagan va professor ustozimiz Narzulla Jo'rayev tanishuv darsi qilganda prezident Karimovni maslahatchisi bo'lganda og'ir davrlarda ishlagan odam Narzullaga bitta gap aytganda. Men qaysi davraga kirsam o'zimni jurnalist deb tanishtiraman. Professor falonchi va men inson qotadi, pistonchining raisi, pistonchining o'rinbosari, pistonchining anaqasi professor palonchi pistonchiyev desa. Yarmasdan o'pki. Odamlar zerikib ham ketadi ba'zilar lavozimidan. Men ham qayerga kirsam jurnalist. Ha, je haligi pafsni etishsa xijolat qilasizlar deyman. Ну endi haqiqatdan boshqa ham endi shu qalampirni asoschisi deyishadi. Menimcha shuni o'zi yetarli. Hozir endi shuni o'zi katta gapda. Bugungi kunda endi men bundan je haligi kibrlanishni xohlamayman to'g'risi shoirlar. Chunki birinchi navbatda jurnalist kibrlanib oyog'i yerdan uzildimi, u xalqdan uzildi. Chunki uni boquvchisi xalq. Unga mavzuni beruvchi, uni o'quvchi ham xalq.
odamlar mavzu beruvchingizdan uzilib qoldingizmi, tamom siz hech narsaga yaroqsiz bir haligi bir martalik shpritsga ashyoga aylanib qolasizda. Lekin charchatmaydimi odamlarning muammosi? Hadib kiyuradi, qidiruvrat kelsa qarindosh qo'shni. Yo'q, qarindosh qo'shnini hech qachon muammosini qabul qilmayman men. Men bu mening onam qilib xalq bilan ishlaganman, men bilaman-da. Ishu bo'lsa tejuda hamma joydan kirish harakat qilishadi, shu ko'rsatuvga olib chiqish uchun. Bilasizmi, qachon charchatadi? Qachonki sizni odamlar qandaydir narsani hal qiluvchi vosita sifatida ko'rsa. Men ichki ishlar emasman. Men Milliy gvardiya emasman. Men huquq-tartibot organi emasman. Men prokuratura emasman. Men muammoni yetkazuvchi vositachiman, ko'prikman. Muammoni hal qiluvchi emas. Biz yetkazamiz, biz yetkazuvchimiz. Biz aksiya tashkil qiluvchi, biz qandaydir hal qiluvchi emasmiz. Tushunyapsizmi? Birinchisi. Ikkinchisi, bir bosqich bo'ldi 2016-yildan keyingi davrda jurnalistlar xohlaganini gapirib, endi istagan mavzusini ko'tarib chiqib, ha, undan ham o'tdik, lekin endi shunaqa bitta davrki, ularga kelayotgan murojaatchi men aytaman, saralayotganda shunga qaraylar. Bizdan oldin birinchi, ikkinchi instansiyaga murojaat qildimi? Ichki ishlarga murojaat qildimi? Hokimiyatga murojaat qildimi? Yoki o'zining mahallasiga murojaat qildimi? Ana ularni javobidan qoniqmagan bo'lsa, keyin biz ko'rib chiqsak bo'ladi. Lekin hali o'zi ularga murojaat qilmasdan turib, bayroq ko'tarib bu yoqqa kelayotgan bo'lsa, biz unaqa organ emasmiz, qanaqadir kimdir ishini hal qiladigan degan javobni beraman. O'zi eli oxirgi eli kimdan o'tadi mavzuni? Muammo yo'nalishga ko'ra. Yuristimiz aytsa, shu narsani ko'rishimiz ma'qul, to'g'ri keladi desa, undan keyin ko'riladi. Lekin nima mavzular ko'rilmaydi qalampiruzda? Nimadan qo'rqasiz? Shaxsiy, yo'q, qo'rqish tabu mavzular, u farqli masala. Shaxsiy masalalar ko'rilmaydi, ikkita odam o'rtasidagi masala. Bizda eng katta xato bilasizmi? Sheriklar o'rtasidagi narsa choyxonada yo choy ustida yo kafe ustida kelishilinadi, notariusda emas. Yo hujjat ustida emas. Yo oxirida 50 so'm 100 so'm topish boshlagandan keyin ne anu 25 so'm olyapti. 35 so'm men olishim kerak, 15 so'm u olishi kerak. Men ko'proq ishlayapman-ku degan narsa boshlanadi, g'ulg'ula tushgandan keyin. Bizda musulmonchilikda o'rtaga Alloh qo'shiladi, ikkita sherikning o'rtasida. Ana undan keyin u kechirasiz, u внутренний narsa. Endi o'sha внутренний narsa endi yetib kelar ekansiz-da o'shanga. Men sizda shunaqa tajriba bo'lmaganmi? Men e'tiqod boshqa masalaga u qadar urg'u bermayman, chunki odat deb haligi anu e'tiqodni ustun qilib o'sha bo'lgan. Faqat zuhiga ko'rsatilganlar ko'p. O'sha yo'q, ko'p demoqchi emasman, uni muhokama qilishni xohlamayman. E'tiqodni ushlab olib kelgan oxirida sudlashib yurganlar qancha-da? Yoki sudda keyin insofinga havola deb chiqib ketayotgan odamlar ham qancha. Yo hujjatga, yo unga, yo bunga bog'lanib qolishini to'g'ri deb bilmayman. Tushunasizmi? Albatta, hammasi bu 30-30% dan deylik. Insofi, hujjat va bu yoqdagi nima deydi, sherikchilik kelishuvi. Mana shu uchta hali bittasi ustun, bittasi kam deya olmaymanda. Insof ishlamagan joyda, e'tiqod ishlamagan joyda hujjat ishlaydi. Hujjat ishlamagan joyda odamgarchilik ishlaydi. Shunaqa deta olaman. Lekin menga o'sha juda katta to'g'ri bo'lgan ekan. O'shaning uchun aytaman, biz aralashmaymiz bunaqa shaxsiy masalalarga. Shaxsiy aka-uka, oila, boshqa masalalarga, ikkita sherik masalasiga hech qachon aralashmaymiz. Hujjatga qarasin odamlar. Mutlaqo bir narsa xarid qilayotganda hujjatga qarasin. Yuristlar shuncha yetishib chiqyapti. Yuristlar bilan maslahatlashsin, albatta, advokatlar bilan maslahatlashsin. Va bu o'z-o'zini hozir borsiz bor-ku, advokatlarning juda ko'pchiligi ajrim, jinoiy masalalar bilan shug'ullanadi, ijara masalalari bilan, yo mana bu xarid masalalari bilan shug'ullanadigan yuristlar ham, advokatlar ham kamayib ketgan. Nima uchun? Spros kamda. Daromad kam undan. Shuning hisobiga. Shuning uchun aytamanki, hujjatga qarab ishlaydigan odamlar, huquqiy ongi rivojlangan odamlar ko'paysa, o'z-o'zidan jamiyatda huquqiy ong rivojlanadi. Odamlarning o'ziga ko'p narsa bor. Hamma narsani davlatga to'nkab qo'yib, mana davlat nimaga shu tadbirkorga qaramagan deydi. Ey, kechirasan, davlat unga yer bergan, uy qurdigan. U san sotib oldib, davlat san qo'lingdan yetaklab kelgani yo'q-ku. Mana shu umrachini umrasini olishing kerak deb qo'lidan yetaklab kelgani yo'q-ku. Kechirasiz, umra qo'llanmasi bitta sumkaga aldanib, voy, menga sumka berdi deb anaqa qilayotganlar qancha. Sorry, o'rtoqlar. O'zi bilet 600 dollar bo'lsa, 550 dollar bo'lsa. O'sha kulgilikdi. Sen 790 dollarga umraga ketyapsan, uch mahal ovqati bilan. Kuday shu. Nima xohlayapsan yana? Boshingiz borib devorga urilgandan keyin
baqırıp çıkıyorsunuz. Kim aybdor? Devlet aybdor. Odamlarimiz ongi ham o'sish kerak. Yaqinda bitta mashhur bloger O'zbekistonga qaytib keldi, Shvetsiyadan. Ko'pchilik taniydi. Kecha gaplashib o'tiribman o'sha ayol bilan. Aytadi, men O'zbekistonni tanladim, barbut deyapti. Bolalarimni tarbiyasi uchun. Da deyapti. Havosi hozir juda yomon deyapti. Da huquq masalasida, qonunchilik masalasida juda kemtiklar bor deyapti. Lekin bolalarimni kelajagini u yoqda ko'rmayapman deyapti. Shvetsiyada. Bu yoqda tarbiya qilaman, mayli o'qisin, lekin palagini bu yoqda qo'yaman deydi. Men shu gapidan xursand bo'ldim va men bunaqa odamlarning juda ko'pchiligini taniyman. Nihoyatki o'zingiz xursand bo'lasiz, solishtirmaysiz. Bizda ham hozir yoshlar yoki bir etalon deb bilgan odamlar, navaralar nima qilib yurgan? Mening onamning bitta gaplari bor, bunaqa narsaga baho beradigan bo'lsak, bir uydan bitta bemazasi chiqadi doim. Oilaga bog'liq. U haligi o'ta ko'p deb hamma bemazalar. Yo, bemazasi chiqadi, yo bir Uşkağı çıkardı, yo bir menge okşayken zaharı çıkardı. Hani... Simya biz rodum mu? O şey, bir çıkardı değil. Yendi. Hatası için baba sahip duramaz, yo bu sahip duramaz, yo ona sahip duramaz. Kim ayıp dar? Şu kızı, şu ne kadar... Onu yaşayan cemiyette ayıp dar. Çünkü bu cemiyette adamı bu megen bana. Ben yakın yakın da bildim o kızı. Yakın da bildim. Datavu bu narsaya kızıkışım bu megen. O adamların hayatı gibi. Shuning uchun aytamanki, uni xatolarini mayli jamiyat muhokama qilishi mumkin. Eskidan bir gap bor. Birovni gapirma, oldinga keladi deydi. Siz mana mahallaning qizi bo'lgansiz. Oldin 40 yilda qaytsa, hozir 40 kunga ham bormayapti. Gapirganlarni juda ko'pini ko'rdim-da. O'shalarning bolasi shunaqa bo'lib chiqdi-da. Xuddi o'sha qismat, o'sha taqdirni yashadi. O'shaning uchun ko'ring. Unda o'sha uchun Shvetsiyada o'sha bloger ham yashayotgan. Siz uni ko'ring, siz uni ko'ring. Xulosangizni qiling. Yo'q, gap siz maydalashyapsiz hozirchi. Kotpak krupni qaramayapsiz. Birinchidan blogerlar o'zingiz ham kerak bo'lsa g'ashingizga tayyotsiz. Hozirchi bilasizmi? Siz men xush asabim ketyapsiz, anaqa. Blogerni bilyapti, qizlar ergashyapti, o'qigan ishi qilyapti. Qasdan ergashyapti. Ergashyapti. Uni kimdir elidan o'tqazish kerak, u gapirish kerak. Hammamiz jim o'tiraversa, yarim yalang'och chiqsa, qo'l erini qo'li bilan u joyini bekitib chiqsa-da, indamasa. A, uni dodasining paytida biz unaqa yurmaganmiz-ku, to'g'rimi? Sochimiz ham sariq, yo, bitta men haqimda ketmayapti. Men mamutda o'tirib, o'zim uchun intervyu qilmayman, xalq uchun intervyu qilaman. Siz ham xalq talab qilgan uchun qilaman. I bu savolga javob berishingiz kerak. Juda ko'p blogerlarni qachon kuzataman? Qachonki bir narsa shu bo'lib ketsa, ota-onasi kechiyordi kerak bo'lsa-da, shu qilgan ishi uchun qanaqa qilib biz muhokama qilmaymiz u narsani? Chunki u bizani millatga zarar yetkazadi. Ota-onasi o'zi bermagan tarbiyani jamiyatga tashab qo'ydimi, получается? Qabul qilvollaring, men beraman tarbiyani. Yo'q. Yo'q, bu masalada. Demak, jamiyatdan unaqa katta aybdor emas. Siz qachonki bir narsani rad qilishni o'rgansiz, o'sha rad qilingan narsa mutlaqo bozordan chiqib ketadi. Bu eng katta haqiqat. Rad qilmayapsizmi? Siz o'shani iste'molchisi bo'ldingizmi? Sudda bo'lsin kirib kelyapti. Nima Rossiyaga bor blogerlik qilmayapti? Keldilar-ku. Yo'q, nimaga o'sha bozorda emas hozir. Tushunasizmi? Etta qilib keldi, etta blogerlik faoliyatini olib borgani yo'q u. Reklama olib tam soqqa sanagani yo'q. Yo, bir boshqa joyga borib nimaga faoliyat qilmayapti? Bemalol intervyular etyapti. O'zbekligi bilasanmi nima yoqadi dedi. U tomon ochib chiqaman, bu tomon ochib chiqaman dedi. O'zbekligi ish qo'yib dedi. Shu hayp orqasidan men pul topaman deyapti. Men uni ko'rmayman ham, to'g'risi kuzatmayman. Men podpiska emasman. Men kuzatmayman, chiqib keladi. Lekin yirtiq narsa doim muhokamada bo'lgan. Men u yirtiq narsalarni muhokama qilishni xohlamayman. Butunlarni muhokama qilaylikki, Shoir opa, bugun xos siz bilan suhbatimizda ham odamlar o'sha butunlar borligini bilsin. Hozir etga kirsa ham o'shani ko'rsa, sizning intervyuingizda ham ma'mulik kelib o'tirib, o'shani muhokama qilyapti, demak, vajli ekan deb, unga qiziqishi ortsa, yana uni kirib ko'rsa, butunlar qatta qoladi. Qani yaxshi-yaxshi blogerlarimizni, masalan, qiziq-qiziq kontentlarni qilib chiqadiganlar bor-ku. O'shalar bilan menimcha ko'proq o'shalarni gapirishingiz kerak. Tarbiya haqida gapirganingizchi, o'sha bloger qizi. Aytaman, uni bu yoqda ham buziladi, keling, xatolar oilasiga bog'liq bu narsa. Uni xatolari uchun u tarbiya olgan jamiyat aybdor-da. Va o'sha jamiyat, o'sha odamlar yetishtirdi, mana qabul qilsanglar shu deb bizaga tashab berdi. Biz hozir uni misolida ko'ryapmiz, lekin boshqalar ham bor. Butunlar haqida gaplashamiz. Men juda hurmat qiladigan jurnalistlar haqida gaplashaman. Ulardan biri sizning xodimingiz. Ko'pgina shov-shuvlarga sabab bo'lgan jurnalist Feruza Najmiddinova nomi bilan bog'liq fitna. Shogirdim o'zimni. Fitnada. Xodimingiz shanini nechog'lik himoya qila oldim deb o'ylaysiz? Zo'r himoya qildim.
Ve ben içimden razılık kayfiyatı bilen ayta olaman ki, Uzbekistan'da bir hadımlı ve hususan ayol hadımlı himoya qilish bo'yicha ben kerak bo'lsa namuna bula oldum. Bu ben bu masalada 100% o'zimga nima deydi, ishonch bilan ayta olaman bu gapni. Chunki agar o'sha vaziyatda deb vaziyatni aytib o'tishim ham mumkin, lekin bu narsani eslatishimni Feruza ham xohlamaydi, eslatishni biz ham xohlamaymiz. Chunki u oilali ayol. Birinchi navbatda men Feruza o'sha meni qo'limga kelgan yillardan boshlangan bo'lsa, o'sha 19-yilda. Feruzaning o'zini ham ishonchi bo'lmagan. Meni ham tutib ketishiga ishonchim bo'lmagan to'g'risi. Vaqt o'tdi. Ko'ryapman o'zidagi qiziqishni. Uni bo'g'ib turgan jamiyat bor edi. Uni bo'g'ib turgan stereotiplar bor edi. Uni bo'g'ib turgan oila bor edi. Uni bo'g'ib turgan o'sha o'zbekona urf-odatlar bor edi. Ayrim Feruza ishlashni boshlaganda albatta men bilishimcha qarshiliklarga uchragan. Lekin Feruz inson huquqlari faolli ko'krak nishonini olib kelganda bitta gapni aytgan, men quloğimda qotib qolgan o'sha gap. Men bir vaqtlar o'zimning huquqimni himoya qila olmaydigan ayol edim. Bugun boshqalarning huquqini himoya qilyapman. Tushunyapsizmi? Va Feruz rivojlangani sari bu albatta meni quvontirdi. Chunki jurnalist sifatida, men qalampir rahbar emas, aynan jurnalist sifatida bir narsani bo'lishishim juda ham qiyin. Ya'ni mashhurlik bo'lsin, ish bo'lsin, tajriba bo'lsin, ayniqsa chunki yillar davomida orttirganman men o tajribani va bo'lisha olmagan davrimda bo'lishdim. Bo'lisha olmagan davrimda o'rgatdim va ildi. Uni olmaydigan ham juda ko'p. Bu Feruza ham juda qiynalgan, men ham u bilan juda qiynalgan va o'shanda bir marta, ko'p emas, bir marta juda og'ir ishdan ketaman degan. Juda og'ir situatsiya bo'lgan. Yo'q. Men aytganman, ishlaysan iminni. Covid paytida bu. Ishlaysan iminni. Ko'p boshidan ko'p qiyinchiliklar o'tdi, qaynoq-qaynotasini yo'qotdi o'sha davrda. Ishlaysan. Iminni mana shu davrdan chiqib ketasan. Ishlaysanki butun nimangni ishdan olasan. Alamingni. Yo, alam obumiydi ishdan, butun nima deydi, seni qiynayotgan muammolarning yechimini shu yerdan topasan. Ishlaysan deganman. Xabaringiz bor, joriy yilning 20-iyuldan boshlab Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan umumiy ovqatlanish obyektlari, restoran, kafe, oshxona va choyxonalarning soat 8:00 dan 20:00 gacha faoliyat olib borishiga, ya'ni ochiq osmon ostida faoliyat olib borishiga ruxsat berildi. Qalampir o'zga karantin qoidalariga amal qilmay, ya'ni 20:00 dan so'ng ham kafe, restoranlar faoliyat olib borayotgani haqida murojaat kelib tushdi. Biz esa uni o'rganish maqsadida Toshkent City hududida joylashgan kafe va restoranlarga keldik. Park hududida bir nechta kafe, restoranlar bo'lib, ularda soat 20:00 dan keyin ham turli tadbirlar o'tkazilyapti. Xo'randalar oqimi 21:00 dan so'ng ham tinmayapti. Afsuski, nafaqat ochiq osmon ostida yoki suv oldida, balki restoranning ichida ham joy yo'qligiga guvoh bo'ldik. Assalomu alaykum. Ishlayapsizmi? Tepada. Joy yo'qmi? Umuman yo'q. O'tda hammasi go'shtlar o'tiribdi. Xo'p, anaqada suvni oldida. Bu yoqda ham yo'q, ha? Faqat ichkarida bor. Nima qilamiz, kiramizmi? Hamma yo'q. Va ishlagan. Keyin o'sha Covid davrida bir restoranni, mashhur bitta restoranni boshqa restoranlardan farqli o'laroq Covid cheklovlariga qarshi ishlayotganini ochib ko'rsatgan. O'sha yerda borib ataylab xo'randa bo'lib o'tirib soat 9 da ishlayapti mana deb ko'rsatib, boshqa qilgan bularni shohi bormi degan. Oradan 2 kun o'tib Feruzaga nisbatan juda qo'pol tuhmat qilingan. Feruz menga o'sha videoni ko'tarib kelgan. Bu restoran Jahongir akani Atxajayev restorani bo'lgan. Men gumon qilmayman, gumonimdan ayiradi. Men yo, tegi yetdinglarmi bu narsa? Yetmadik. Yetadigan odamlar yetmadi. Yetish kerak bo'lgan tashkilotlar yetmadi. Men ochiq qoldirganman bu masalani. Hammani vijdoniga, insofiga havola, lekin bitta narsani aytaman. Jahongir akani o'zi bu ishni qiladigan darajada pastkash, maydakash odam emas. Lekin uni atrofida shunaqa pastkash odamlar bor. Hatto u lavhani ko'rgan ko'rmaganiga, yo ko'rgan deyishgan, ko'rgan. Ko'rib juda qattiq jahli chiqib, o'sha restoranni boshqarayotgan odamlarni koyiganini bilaman. Aytib berishgan menga. Yetqizib turadiganlar bor. Shu lavha chiqqandan keyin Feruz yig'lab kirib keldi. Men shokdaman. Feruz birinchi gapi ishdan bo'shayman. Yetib keldim deyapti. Yo'q, sen yetib kelmading deganman. Sen yetib kelmading.
Lavhani nechta odam ko'rdi bilmayman. Ko'rmaganga biz ko'rsatamiz dedi. Rassam bo'lmasmisan? Men bo'lmasligingga men 100% ishonaman. Sanmas bu. Ko'rmaganga men ko'rsataman. E'lon qildik. O'zimiz e'lon qildik. Chunki biz 100% o'zimizga ishonchimiz komil. Mana shunaqa, mana shunaqa holat bo'ldi. Bu bir jurnalistga, bir ayolga va nafaqat bir ayolga, butun jamiyatdagi ayollarga nisbatan haqorat, jinoyat. Nimaga? Çünkü bugün bu Feruza'ya bo'ladi, ertaga Shoira'ya bo'ladi, Maftuna'ya bo'ladi, Dildora'ya bo'ladi, Zilya'ya bo'ladi, tam Yulduz'ya bo'ladi. Ve nima qiladi? Ayollar yana uyga qamaladi. Jamiyatda bir boshqa muammolar kelib chiqadi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun o'zimiz e'lon qilamiz dedik. Men o'zim birinchi bayonotni berdim. Undan keyin ming rahmat o'sha davlat tashkilotlari birinchi bo'lib axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi yuksalish umummilliy harakati himoya qilib chiqdi va uni ketidan senator raisimiz Tanzila Kamalovna men juda minnatdorman o'sha paytdagi qo'llab-quvvatlovlardan va eng katta minnatdorligim juda katta bizga ko'mak bo'lgan bu Komil Ismailovich Allamjonov va Said Shavkat Mirziyoyev. Said opa o'sha paytda juda qo'llab hatto men Feruzaman deb hashtagga qo'shilib o'sha paytdagi challenge'ga qo'shilib shu narsani aytib chiqqanlarni men kechasi menga o'sha videoni tashlab berishgan. Ichimdan to'lqinlanib ketganman. Biz bir ayolni shanini saqlab qolishga erishdik. Hurmatli jurnalist va bloger opalarim, singillarim, sizning o'tkir qalamingiz, kuchli zehningiz taqsinga sazovor. Bugungi bo'lgan jirkanch voqea aslo shashtingizni so'ndirmasin. Shantaj, bo'xtonlar sizni sindirib qo'ymasin. Men siz bilanman. Men yoningizdaman. Men Feruzaman. Hech kim men qalampirman deb chiqqan yo'q u yerda. Men qalampirni himoya qilaman deb chiqqan yo'q. Bir ayolning shonini himoya qilib chiqildi. Gender deb baqirganingiz foydasiz. Tushunyapsizmi? Gender deb amalda ko'rinadi u narsa. Siz da bizni jamiyat ko'tarmaydi. Siz podkablochnik ham bo'lmang, lekin ayolga zo'ravonlik ham qilmang. Zo'ravonlik faqat musht bilan bo'lmaydi. Ta'ziq bilan ham bo'ladi, ta'qib bilan bo'ladi, psixologik bo'ladi. Turlari ko'p uni. Va Feruzaga nisbatan qilingan ta'ziq zug'um bu uning kasbiy faoliyatiga nisbatan psixologik bosim edi. Agar o'sha paytda bilasizmi, Feruza singanda juda ko'p jurnalist ayollar sinib qolardi. Men bunga 100% ishonchim komildi va menga ko'pchilik jurnalist ayollar, hattoki Milliy teleradio kompaniyadan ham kelib aytishdiki, men sizni tanimasdim, shu orqali tanidim deganlar ham bo'ldi. Katta rahmat. Ko'pchilik ayollar o'sha payt menga ishga kelmoqchi bo'ldi. Katta rahmat shu Feruzani shunaqa himoya qilganingiz uchun, shunaqa dalda bo'lganingiz uchun. Bu hammani ham qo'ldan kelmaydi deyishdi va juda ko'p ishxonalardagi men aytmayman siz ishlagan joylaringiz. Davzagar ishini qilmabsiz-ku. Juda ko'p ishxonalar majlis qilib turg'izib sharmanda qilardi. Oldingi rahbarlar aytganingizdek Feruzani himoya qilgandan ko'ra uni bo'shatishardi deb qutirishardi, bo'ldi. Men o'zim nechta tashkilotda ishlaganman, xuddi shunaqa bo'lgan. To'g'ri, nima qilishim kerak? Men Feruzani bo'shatib yuborib, o'zim bitta qo'rqoq bo'lishim kerakmi-da? Yaxshi premyer bo'ldingiz demoqchiman-da. Da, yaxshi. Endi boshqa ma'noda ba'zi holatlar bo'lishi mumkin. Menda ham qatidandir kamchilik o'tgan, boshqa xodimlar bilan, siz hozir Feruza bilan ko'ryapsiz. Lekin meni nima deydi, g'irt itpig'il bu bilan ishlab bo'lmaydi deydigan qancha? Bu odam emas bu deydigan qancha? Bu bilan umuman ishlab bo'lmaydi deydigan qancha? Muammo nimada? Muammo, men bir jurnalistni bir narsani tayyorlashi to boshlash emas, g'oyasini kelishidan montaji bitib efirgacha chiqishi bo'lgangacha bo'lgan jarayonining hammasini bilaman. Tekst yozish bo'lsin, rasm tayyorlash bo'lsin, Photoshopda ishlash bo'lsin, montaj. Men qo'limdagi xodimlar qachon qaysi vaqtda qaysi ish bilan shug'ullanayotganini bilaman. Bitta lavhani qancha minutda bitirishim mumkinligini ham bilaman. Muammo ham shunda-da, o'shuning uchun men bilaman. Lekin hozir aytasizki, siz kechagi suhbatimizda aytdingiz, bugungi kunda hech qaysi mavzu meni qo'limdan o'tmayapti deb. Aralashmayapman. Chunki aralashsam, jamoani boshqarayotgan bo'lim boshliqlari, zam redaktor, glav redaktor ularni gapi o'tmay qolishiga sababchi bo'lib qolaman. Tushunasizmi? Ularni ustidan gapirib oxir oqibatda bab qamariddinga gapirar ekan bizning maqvomimizni bitta degan narsaga olib kelib bo'lib qolyapti. O'shaning uchun aralashmayapman. Umumiy jarayon mamlakatda nima bo'layotgani, xorijda nima bo'layotganidan xabardorman, lekin ipignasidagacha emas. Va bu narsani ko'pchilikka aytsam ishonmaydi. Ishonmaganini oqibatida yillar davomida qadrdon bo'lib kelgan odamlarim bilan uzilishimga sababchi bo'lib qolgan. Feruz hozir menda o'rinbosarimda. Feruzani gapi o'tmay qolmasligi uchun ham men chetga chiqib turibman. Lavozim berildi, mas'uliyat oshirilgandan keyin
Mahsus bo'lib qolganman dedi. Battar bo'ldi. Endi meni tushunmasan. Qulimga yaxshi kelibsan. Endi meni tushunmasan endi dedim. Shunaqa. Hozir anu gapirishdi, men eshitib o'tiraman deb xonamda. Xonamda eshitib o'tiraman, gapirish toni ham, qo'yayotgan talablari ham men aytaman. Oshirib yormayaptimi deyman-da, keyin shuruz oshirib yormadim. Men qanaqa o'rgatgan bo'lsa shuni qo'yaman men. Yaxshi, molodets, to'g'ri ketasan deyman. Bitta intervyudan kelib chiqib bu savolni tayinladik. Haqiqiy jurnalistning faoliyati aynan kirish mumkin emas degan yozuvli eshikni ocha bilishdan boshlanadi. Bir intervyuda jurnalistga eshik ochilmasa tepib kirish degansiz. Tepib kirish kerak degansiz. Bu bosim, xizmat, lavozimdan foydalanish emasmi? Jurnalist avvalo diplomat bo'lishi, jurnalistik etikaga rioya qilish kerak emasmi? Jurnalist diplomat emas. Jurnalist diplomat emas. Diplomatik aloqa. Jurnalist etikasi bo'lishi kerak. Jurnalist kerak joyda diplomat bo'lishi kerak, lekin jurnalist diplomat emas. Mendan haligi qo'lni cho'nchaga savolib diplomat bo'lib yuradigan jurnalistlarni ham bilaman. Gap osmon, bir aniq muammoli joyga chiqarib yuborsang, telba teskari qilib keladigan odamlarni juda ko'pini bilaman. Mashhur jurnalistlarimiz, lavozimi bordor jurnalistlarimiz. Lekin jurnalist bu majoziy ma'noda ham tushunishingiz kerak bu gapni. Jurnalist o'sha ochilmagan eshikni tepib kirish kerak. Juda ko'p joyda bizga informatsiya berishmaydi. Davlat idoralari, matbuot xizmatlari informatsiyani, axborotni o'zini mulkidek himoya qiladi. Kechirasiz. Sergelida portlash bo'lib turibdi. Nima qilishim men kerak? Men diplomat bo'lishim kerakmi o'sha momentda? Kasbimni kiyib borishim kerakmi o'sha joyda? Men axborot olish uchun hamma teshikka kirib chiqishim kerak. Axborot bekitiladi. Axborot bekitiladi. Bekitilgan axborotni olish uchun men hamma teshikka kirib chiqishim kerak. Xolasam tegidan, xolasam ustidan, xolasam anaqa bo'lmasa tepib kirishim kerak. Buzib kirishim kerak o'sha eshikni. Tushunasizmi? Bu ya'ni majoziy ma'noda aytaman. Mani maqsadim axborotni olish va yetkazish o'sha ma'noda. Lekin mani jahlimni chiqaradigan juda qattiq kamsitilish darajasiga olib boradigan narsa axborotni qo'riqlanishi. Qo'riqlanadigan axborotlar boshqa, ochiq axborotni ham qo'riqlanishi. Yoki men jurnalistlar o'tiribdi, 6 ta yo 7 ta jurnalist o'tiribdi, yo 30 ta jurnalist o'tiribdi. Aynan shoirani quloqiga borib, "Shunday mashinaqa bo'ldi" deb shoir yozib chiqishi. Tushunasizmi? Kechirasiz, siz davlat idorasida ishlayapsiz. Budjetdan pul olyapsiz. Budjet soliqdan shakllanyapti. To'g'rimi? Xalqniki, axborot xalqniki. Demak, hammaga bir xilda berilishi kerak. Faqat palonchiga borib bermasdan. Yoki haligi falon mavzuda tushuntirish beramiz odamlarga deydi. To'rtta o'zini chapechalib o'tiradigan blogerini yo jurnalistni chaqirib qo'yadi. Kimga kerak bunaqa spektakl? Buchta o'shani ham chaqirmay, pochtasiga jo'natib qo'ying, siz xohlagan gapingizni sizni og'zingiz bo'lib gapirib chiqadi. Kimga kerak bunaqa spektakl? Menga kerak emas. Men shunaqa joylarga bormayman. Chaqirishadi, o'zingiz keling deb chaqiradigan joylari bor. Ikkita nafsoniyatimga tegadigan holat bor. Chaqiradi, bo'ldi boraman deyman. Bloknotimni ochaman, yozaman, falon kuni falon soat. Oxirida choyimiz bor deb qo'yadi. Bir pila choyimiz bor deydi. Degani oldindan kelishib olamiz degani? Yo'q, hali jurnalistlarga bu o'sha paytlarda urf bo'lgan narsa bor, coffee break degan narsa. Yarimta pechenyeni qo'yibdi, kofeni qo'yib. Jurnalist bilan anaqa. Men aytaman. Shu joygacha yaxshi kelyotdingiz deyman. Shuni aytib bo'lib bormayman. Bormayman realni. Bu o'zbekchilik-ku, choy berish. Yo'q. Et yo'q, choy bersin, o'shani sizga iddao qilib qo'ymasin. Men senga choy beryapman deb tushunasizmi? Ha. O'ylab gapirib, o'ylab yozdi. Chanqashingiz kerak mumkin, suvni ichasiz. Yo'q, B2B suhbatda bitta pela choy ichishingiz mumkin. Mayli, bitta pechenyesini yeyishingiz mumkin. Lekin sani hali kelayotganingda oxirida abituman bor deb bu iddao kimga kerak bu? Menga kerak emas. Men uning choyi uchun bormayman. Lekin o'zbekchilik nuqtai nazaridan borganimdan keyin oldimga bir pela choy ichsa, ha qo'yganini ichaman. U boshqa narsa. Tushunasizmi? Ikkinchi nafsoniyatimga tegadigan holat. Boraman-boraman-da, chiqaraman-chiqaraman-da, chiqarganimdan keyin olib tashlang. Yo, biz sizdan juda xafamiz. Uxlab yotuvdi-ku shu senatoring. Men uni ko'zini yumib qo'yganim yo'q-ku borib. Uxlab yotuvdi, men oldim. Men o'sha senator uxlab yotganini ko'rdim. Unisiga qarasam u uxlayapti, bunisiga qarasam bu uxlayapti. Uzoqdan yo'l bosib kelgandi. Kechirasiz. Men o'sha joyga kofe qilib ularga berdim. Men u joyga kirmayapman mavzuni. Men senatorlar uxlayotdi deb ko'rsatdim. Tamom, u charchab kelganmi, kechasi uxlamaganmi, yo'q, uyqusi o'zgarib qolganmi?
Menge ahamiyatsiz onu. Men uxlayotganini ko'rdim. Tamam. Onu xohlasangiz sizlar chiqib tushuntirib beringlar, bayonot berib. Keyin oxiri shunaqa joylarda nima qilaman? O'sha chiqarmay olib tashing, u yoq bu yoq degan joy men nafsoniyatimga tekkandan keyin, o'zi meni ishimga daxl qilish boshlangandan keyin aytaman, zo'r yordam beraymiz sizlarga deyman. Keyin safar tadbirlaringizga bormayman. Eng katta yordamim meni shu bo'ladi sizlarga. O'sha tadbiringizlarga yo'q, keng majlislarga bormayman. Bu menimcha eng a'losi deyman. Bormaysiz. Bormayman. Bormayapman. Bormayapman. Juda ko'p joyga. Kim uxlab qolyapti, kim uxlab qolmayapti? Bormayman. Toki ularni o'zi bu narsani qabul qilishni o'rganmagunigacha. Men ularni rahbariyatiga yoki boshqa bir, masalan, qaysidir jamoaga yoki majlisga boryapman yoki bir narsaga boryapman. Ularni rahbariyatiga ularni jamoasidagi xodimlarni xatosini yoki boshqasini ochiq-oydin men kamera bilan ko'rsatib berib turganimda, rahbarni o'zi qabul qilmayotgan holatda kim uchun men ishlashim kerak u yerda? Tushunasizmi? Va bormasligimni boshqa tomondan asos shuki, men u yoqqa provokatsiya chiqarish uchun bormayman. Birinchi navbatda o'zimni rahbariyati o'shalarni o'zi bilsin degan uchun, deyish uchun boraman. Xalqqa kulgi qilish uchun bormayman ularni. Agar kulgi qilish uchun borganimda eshigini tegib paydo o'tirgan bo'lardim kamera bilan. Kim nima mashinada kelyapti, qanaqa kostyumda kelyapti deb. Nech pul soat taqyapti? Hozir moda bo'lib qoldi, aytgancha. Nima interesno? Yo'q, haqiqatan joyi kelib qoldi-da, sorry. Hozir shunaqa bloklarmi? Tayinlashyapti. Jurnalistlardan chiqib olib, kiyimingiz nech pul turadi? Endi pazor endi shoirda. Jurnalist odamdan chiqib olib, yo jurnalist emas, mayli endi. Taniqli inson. Face tortyaptimi bilmayman. Chiqib olib, yo aktrisa, yo boshqadan. O'rtoqlar. Siz kiyayotgan bo'lsangiz, 10 ming dollarlik anaqani, yo brilliantni taqayotgan bo'lsangiz, yo tam shubani kiyayotgan bo'lsangiz, yo bir shimni kiyayotgan bo'lsangiz, bilmayman, tuflini kiyayotgan bo'lsangiz, o'zingiz uchun kiyasiz. O'yiz uchun. Endi bu butun dunyoda sinalgan praktikada bu narsa bor. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin, lekin ular chiqib olib kimni ustidan kulyapti? Ha, agar chinovniklardan so'rashsa, men ha derdim. Amaldorlardan, byudjetdan oylik oladiganlardan so'rashsa, ha derdim. Haqiqat aytsa. Haqiqatda aytsa. Men aytaman, odamlar bilan hazillashish davridan o'tganmiz. Odamlar bilan hadib hazillashish kerak emas. Odamlarning nafsoniyatiga ham o'ynay yurish kerak emas. Da bo'lgan majbur bo'lganmiz 2016-yilgacha o'sha show biznesdagilar kerak bo'lsa garderobigacha yozishga. Majbur bo'lganmiz realni. Chunki meni ham tanqidiy lavhalarga chiqarmay qo'yishgandan keyin majbur bo'lganman, men yashab qolishim kerak jurnalistikada. Men yashab qolishim kerak, nima qilishim kerak? Chiqib bozorga chiqib ketishim kerak edi. Yo, men majbur bo'lganman. A, demak sizdan bunaqa lavhalar qilgansiz o'zingiz. Paytida aytibman-ku, qilganman. Paytida qilganman. Lekin u paytda tortardi, odamlarni ham qiziqish shu edi, tushunasizmi? Shu darakchida ishlab yurgan paytimda bo'lgan bunaqa narsalar. Lekin hozir sizda hamma imkoniyat bor ekan, odamlarni saviyasini oshirish, ertangi kunga ishonchini oshirish, u ham boyish yo'llari borligini bilishi, investitsiya qilishi, o'zini ustida ishlashi, bolalarini o'qitishga imkoniyatlarini ko'rsatib berish yo'li bor ekan, siz kechirasiz, nima Bruno kostyumi bilan, toplisi bilan o'ralashib yuribsiz degim keladi. Bu ham bitta motivatsiyadir, bu shuni orqasidan masalan. Ya'ni 10 ming dollarlik shubami? Mening uchun motivatsiya emas. Siz bilan oddiy xalq baribir ham boshqacha fikrlaydi-ku. Bilmasam. Men eng yomon ko'rganim kiyimi bilan, ashyosi bilan maqtanadiganlarni yomon ko'raman. Sizni egningizdagi milliardli narsani kiydirib qo'ying. Agar o'sha kiyimga mos odam bo'lmasangiz, o'z gap bor. Eshikdan kirganda kiyimiga qara, chiqayotganda fikriga. Juldur kiyimda kiyib kelgan odam ya, agar fikri tiniq, sizga bir biror narsa bera oladigan, sizni dunyoqarashingizni oshira oladigan odam bo'lsa, bilasizmi? Undan sizga boylik yo'qda, unaqa fikrdan boshqa. Og'oz, siz kechirasiz, Instagramga nima ishim bor men kimni koftasi bilan, kimni kiyimi bilan, boshqa bilan? Narxi bilan. Da bo'lishi mumkin, brendini aytish mumkin, boshqasini aytish mumkin. Bilmadim, menimcha odamlarni nafsoniyatiga ko'p bo'ladi. Odamlar demak, siz bilan men uchun emas, odamlarni nafsoniyatiga. Yo, odamlarni nafsoniyatiga tegavurish kerak emas, shoir opa. Lekin o'sha nafsoniyatlilar ko'rvatdi-ku. Bu juda muhim narsa. Dunyodagi voqealarni qarang. Ko'ryapsizlarmi sizlar? Men o'sha narsadan, o'sha narsadan. Lekin kim nima qila oladi? O'sha narsadan tayyorlayotgan odamlarni ko'ryapti. Meni ofisimga boring siz. Meni ofisim har qadami bitta falsafa. Men maqtanish uchun aytmayapman. Hozir yana remont qilyapman. Nima rasmlar turibdi? Meni ofisimda palonchi, pistonchi, yuvchilarning rasmi turgani yo'q, yo Mark Zuckerberg rasmi turgani yo'q. Meni ofisimda Bodrumni sohiliga cho'kib chiqib qolgan aylan bebekki, aylan chaqaloqni rasmi turibdi. U nima? U dunyodagi millionlab migratsiya qurbonlarining rasmi, taqdiri. Meni ofisimda
bir katta davlatni rahbarini marojni yeb turgan rasmi turibdi, orqasida urushlar ketayotgan. Kim marojni yeyapti, qayerda dunyoda odamlar pampersga zor. Mana ofisimda rasm turishi boshqa-da. Yo'q, turishi boshqa. O'shani har kuni meni jurnalistlarim kirib ko'radi. Kompyuterdan boshini ko'targanda yo o'sha aylanga ko'zi tushadi, yo haligi paketda dunyoni globus ko'tarib turgan, ekologiyaga ziyon keltirib turgan bolani rasmiga ko'zi tushadi, tushunasizmi? Ana shunda kim uchun ishlayotgani, nima uchun ishlayotganini biladi. Jurnalistni qonni to'q bo'lib glamourning kiyinishi boshladimi, bo'ldi, uzildi. Uzildi. Mana ham uzilib qoldim. Sayohatga chiqdim, ko'rdim, maza qilib yashayapman-da, tushunasizmi? Uzilib qoldim, odamlarning dardidan uzilib qoldim va bu narsani o'zim his qilyapman. Men bundan siqilyapman. Siqilganim uchun ham tezroq qaytish harakatida bo'lyapman o'zim. Shunaqa davr bo'ldi. Mayli, uni ham ko'rib qo'yaveraydi, deyapman. Meni har krukdan, har davradan xabarim bo'lishi kerak. Har davrada do'stim bo'lishi kerak edi. Lekin baribi qaytaman. Qara, mana dunyoda juda ko'p mamlakatlarda urush bo'yapti. G'azoni ko'ryapsizmi? Parashutdan yo'l yopiq, parashutdan jo'natilyapti. Parashutda borayotgan yordam nima bilasizmi, Shoirapa? 2 oylik chaqaloqqa SMS boryapti. 2 oylik chaqaloqqa Muhammad degan bola, men yig'ladim ko'rib. 2 oylik chaqaloq Muhammad degan bola SMS'dan ona o'lgan, SMS yo'qligidan o'ldi ochlikdan. 2 oylik bola. Siz endi o'sha 2000 shu vaziyatda 2000 dollarga chiqib shubasini reklama qilayotganlar ko'rsin. Men o'sha kuni qizimga xat yozdim. Bolam, seni ulg'ayishing shunaqa davrga to'g'ri kelyapti. Joylik chaqaloq Muhammad ochlikdan o'lgan davrga to'g'ri kelyapti. 17 mingdan ortiq bola o'lgan davrga to'g'ri kelyapti qurolli to'qnashuvlarda. Ukrainadagi bolalar qochqinlikda dunyoda sarson bo'layotgan davrga kelyapti. Minglab bolalar dengizni ustiga cho'kib chiqib qolayotgan kunga to'g'ri kelyapti. Bolalar bola bo'lib kulmayotgan kunga to'g'ri kelyapti. Seni ulg'ayishing. Hamma narsani sening uchun qilishga harakat qilyapman. Lekin qilyapman-u, seni oldingda qancha xursand bo'lsam, dunyoni bolalarini oldida shuncha vijdonim qiynalyapti. Qizim kun kelib bu narsani oq qorani taniganda o'qiydi. Va ki ilohim o'shanda etdim. Sen bu xatni o'qiyotganingda dunyo tinch bo'lsin. Ilohim. Dunyo hamma kelishyapsan. Yo, hamma kelishyapsan. Kelishib olish qiyinu, dunyo tinch bo'lsin. Juda bo'lmasa bolalarni ustidan o'q uchmasin. Shunaqa lavhalar tayyorlashingizga bizda qarshiliklar bo'ladimi? Yo'q. Xudoga shukr, bu narsa bo'yicha menga aytayapman-ku, menga juda ko'p narsada qarshilik qilishmaydi. Menga juda ko'p, meni bilishadi. Jamiyat ham, davlat ham men nima tarafda, qaysi tarafda, kim tarafda, qanaqa tarafdaligimni bilishadi. Men odamlarni ko'chaga olib chiqish tarafdori emasman. Odamlarni mushohada qilish tarafdoriman. Odamlarni ha, ayblarini aytaman. Aybni aytaman. Kamchilikni mendagi aytadigani yo'q. Gaz bormi, svet bormi, lekin bunda odamlarni o'zini ham ko'rsatib ketaman. Hissasi bor. Gazga o'chirib turibdi. O'sha metanga. Yulish deb kimdir olib kelib qo'yayotgan yo'q. U bir balani savala deb, to'g'rimi? Ko'rvasi o'sha videoni. Odamlarning o'zida ham bor ekanmi? Na ko'rmadi, qaysi video haqida gap ketadi? Metan zapravkada o'chirtalashib bitta bolani shunaqa savalashgan, endi choyrapu. Xalq bir-birini savalayapti, o'chirtalashdi. O'lasi qilib. Kechirasiz, sizni agar siz antni qaysi tur amaldorni o'sha sovuq paytida endi u ham uydan olib kelib qo'ymaydi-ku gazni, bilmayman, endi muammolar juda ham ko'p. O'sha gaz yo'qligi uchun o'chirtib turgan bo'lsangda, sen davlatda ayblab turgan bo'lsangda, o'zing antni bir-biring bilan yurishsang, senda nima farqing qoldi? Bitta serialda aytilgan bitta gap bordi. Juda yaxshi ko'raman shu gapni. Siz nima bo'lsangiz, men ham o'shaman dedi. Meni hadib muhokama qilavermang dedi. Tushunasizmi? O'sha odamlar shu mushohadaga kelishdik. Masalan, oddiy gazga ochlik. Mana bir paytda gazda yurganman. To'g'ri, yaxshi mashinada yurganman. Qiraqaganmiz. Yo'q, onam mashinalarni olganman, Captiva mashinaga gaz o'rnatganlar. O'sha gaz mashinada men yurganman. Gazni bilaman muammosini, de nimaligini aytmoqchiman. Xalq och qolgani uchun bir-biri bilan yulishayotgandir shuni. Endi bunga olib kelgan subyektiv, obyektiv sabablar juda ham ko'p. Bu odamlarni ham kerak bo'lsa soatlab muhokama qilish mumkin. Lekin ko'p xatolar bor. 8 yilda o'nglanib qolmaydi. Ishoning, o'nglanib qolmaydi 8 yilda. 18 yilda ham o'nglanib qolmaydi.
Agar to'g'ri ответственность bo'lmasa hammadan. Hammamizdan. Hammadan. Odamlarda eng katta muammo birlashadigan ideologiyasi qolmayapti. Umumiy maqsad qolmayapti. Amerika kecha Facebookda o'qim, Qirg'izistonliklarga 10 yillik viza. Nima farqimiz bor? Bitta hududdamiz, bitta mintaqadamiz. Odamlar o'ziga ko'p narsa bog'liq. U yoqqa borib sharmanda qilsa, bu yoqqa kelib sharmanda qilsa, tushunasizmi? Masala rizqmi, masala kun kechirishmi, masala qora qozon qaynashimi? Yo, uje ketdimi, vishi uruvin uchun o'zini haligi sharmandalar darajasiga tushirish. Men eshitib, jinni bo'lish darajasiga bordim. Amerikaga katta yuk mashinasining bufer qismi bo'ladi-yo'mi? O'shaning ichiga yashirinib kirishibdi. Shu darajada. Ko'rib keldim Amerikani ham. Kimlar? O'zbeklar? O'zbeklar, o'zimiznikilar. Qanaqa yo'llar bilan kirish? Oho, Meksikagacha borib. To'g'ri, Meksikada men eshitdim. Utta har xil narsalar bo'layotgan ekan, zo'rlashlar ham bo'layotgan ekan. O'rtoqlar, sal Mamatga hay deyishni bilish kerak. Nafsga. Erkin Azamni Jannat qaydadir degan asarlari bor. Kino ham qilingan bu. Albatta ko'rish kerak buni. Amerika orzusida yurganlar albatta ko'rsin. Qolish imkonim bor edi borganimda. Qolmadim. Aynan. Takliflar ham bo'lgan. Ha, siz o'zingiz oddiy daladagi odam bilan yaxshi ishga takliflar ham bo'lgan. Yo'q, men bu sharoitim yo'q edi hozir. O'sha paytda ham tushdim, yo'q, kechirasiz, men betga kerakman. Nima qilaman? Men aytdim begonaman. Menga grajdanstvo bersa ham begonaman. Ishoning. Ma'nan begonaman, ruhan begonaman Amerikaga. Hozir asrasini zapretga tushib qolsangiz, qanaqadir bir bosimlar bo'lsa, majbur bo'lib ketishingiz ham mumkinmi? Istab ketish bilan majbur bo'lib ketish o'rtasida katta farq bor. Majburiyatdan qayerga ketsangiz, boshingizni ursangiz, kim sizni qabul qilsa, kim eshigini ochsa, o'sha yerga haligi vatan demasangiz ham, bir oshyon, bir boshpanam deb o'sha yerga bosh urasiz-da, lekin istab ketish boshqa narsa. Samarqandga borganimda ham xuddi shu narsaga duch kelganman. Vodiyga borganimda umuman erkakga xonadonlar ko'p edi. Yillar davomidagi muammo, bilasizmi? Millionlab chiqib ketgan erkaklarimizni, millionlab chiqib ketgan ayollarimizni bir kunda qaytarib qo'yish juda ham qiyin. Lekin qaytib kelayotganlar bo'lyapti. Qaytib kelayotganlar ham bor. Qaytib ketib to'ldirib o'tganlar ham bor. Qaytib ketayotganlari ham bor, qaytib kelayotganlari ham juda bor va eng yomon narsa qaytib kelayotganlarning juda ko'pchiligi ko'p yo'qotishlar bilan kelyapti. Topishi ko'p. Yo'qotishi ham ko'p, sog'lig'ini yo'qotyapti. Международный интеграция hamma joyda. Maldivda bo'ldim. Bangladesh hamma yoq. Maldivda orolda Bangladesh bitta o'zbek uchratdim. Maldivda ham hattoki Maldivda orolda o'zbek bola. U ham adashmasam Samarqanddan. Vot. Lekin qaytaman deyapti. Meni xursand qilgan narsa yaxshi topish tushishi yo'q, qaytaman deyapti. Qaytaman o'sha yerdan uylanaman. Baribir ketgan odamlarimizni ko'pchiligida qaytish bor. Alamzadalik bilan ketmagan bo'lsa, o'zi ketish oson emas. Musofirchilik undan-da qiyin. Agar u musofirchilikni orasida men demayman davlatga, chunki u alamzadalik odatda davlatga nisbatanlikdan ko'ra shaxslarga nisbatan, ayrim shaxslarning qilgan nohaq ishlari uchun bo'ladi va butun davlat aybdor bo'lib qoladi. Shunaqa holat alamzadalik bo'lsa, u uch karra og'ir. Hech kimga hech qachon buni ravo ko'rmayman. Menda bitta voqea bo'lgan, hozir shu joyda aytib ketdik. Xuddi shunaqa aytganingizda bitta odamni deb bitta tashkilotni yomonga chiqazib yubormaslikni, ya'ni bitta menda misoli bor. O'sha Domon voqeasida prokuraturaga yozganmizda, bitta prokurorcha bola aytganki, hatto prezident o'rta qo'shganda hozir prezident esa shunaqa muammodi. Siz yaxshi bo'lmaydi, jurnalistsiz deb o'shancha ochmang bu muammoni. Sudga topshirib qo'y. Deb o'zi qo'rqitishgan. Meni qo'rqitishgan. Hayronman. Endi prokuror odam aytyapti. Keyin chiqqanmanda u yerda matbuot xizmatidagi bir ayol meni aytganki, shunaqa deb aytsam, hamdo yur degan. Kattaroq gap chiqqan. Shunaqa deb shuvatda nima deysiz? Nima deb kulganda, yoz. Sudga yozsam bizga yordam beradi. Men o'sha sudda yutib chiqdim. Aytmoqchimanki, anti prokuratura bitta xodimi shunaqa deb meni qo'rqitishgacha borganda. O'zi ko'p alamzadaliklar shuni hisobidan bo'ladi, bilasizmi? Bitta noinsofni hisobiga kimdir alamzada bo'lib qoladi-da, uni orqasidan keyin butun boshqa amaldorlar badalini to'laydi, butun davlat badalini to'laydi. Shunaqa xulosada qolishimiz kerak emas. Kurashni boshladingizmi, oxirigacha kurashing. Davlatga qarshi iddaolar bilan chiqadigan odamlarning aksariyati bitta odamdan qattiqdir, bitta odam o'sha o'ralashib yurgan bittasidan zarar ko'rgan bo'ladi va butun alamzadaligi davlatdan bo'ladi.
Ben onun adamdan juda ko'pchiligini taniyman. Ve bugün oqibatda oqlanib, tiklanib, minnatdor bo'lib yashayotgan odamlar juda ham ko'p. Voqeasiga ko'zim bilan guvoh bo'lganlarim bor. Biz ro'zadan bir kun oldin syomka qilamiz, suv ichsa, ya'ni g'ashki kelmasa tomoshabinlarni davomman. Ramazondan oldin. Ramazondan bir kun oldingi syomkamiz bu. Nimadandir tasdiqlab ijod qilganmisiz? Masalan, to'liq u. To'liq shunaqa. Ben ta'sirlanmasam, aksincha ta'sirlanmasam ijod qilaman. Yo'q, qarang, ta'sirlanish boshqa. Bu hafta voqealar tahlilim bor-ku, chiqarmadim. Bu hafta hech narsadan ta'sirlanmadim. Maqlama odamlarni. Qarang, savolim sal boshqacharoq, sal tushunmadingiz, chunki ta'sirlanish men ham sizdan ta'sirlanganim uchun sizni bu yerga olib kelib, siz bilan anchadan beri intervyu qilaman deb niyat qilganimcha qilyapman. Boshqa qahramonlar bilan ta'sirlanish deganda, menda aeroport voqeasi bo'lgan va siz shuni ko'tarib chiqasiz. U shaxsan men bilan bo'lgan narsa. Bu xalq bilan bo'lib ta'sirlanmaganman, shaxs va uni laqala tayinlamasdim. Siz rosa maqtagansiz meni o'shanda. Men shunchaki o'sha yerda bo'yotgan, qo'pol qilib aytganda kulgili voqea, shunaqa katta tashkilotda darvozasidan shunaqa kulgili voqea bo'yotgan meni ta'sirlantirdi. Qayta-qayta bo'ladi. Qayta-qayta bo'ladi. Aeroportimizga sal son tegdi-yu, lekin Uzbekistan Airways'da men bilmayman. Shunaqa labxalaringiz bormi? Airways haqida ochilganda gapirib olay, yaqinda ham uchdim. Sharopa shu uchganimda maksimum sharoit qilishga harakat qilaman deb samolyotda. Maksimum. O'zi birinchi navbatda bilet sotib olyapsiz, pulga sotib olyapsiz, tekinga ketayotganingiz yo'q, u trolleybus emas, u samolyot degan nomi bor. 767 da uchdim Boeingda, shu eski Dreamliner deyiladimi shunaqa. Xullas, birinchi qatorini sotib olyapman, ekonom klassdan birinchi qator. U ham sotiladi, bilasiz. Sotib olyapman. Men tanish bilishchilik qilishni eng yomon ko'rgan narsam shu. Aka, opa qilib anaqa. Sotib olyapman pulimga oldindan. Boryapman. Endi kresla dabdala shunaqa. Men chetidagi bilmayman, u tunukan plasmasi ko'chib yotibdi, egilmaydi, bukilmaydi, tushunasizmi? Eng qimmat biletlar O'zbekistonda. Sotib olganman-da, keyin oxiri chaqiribman styuardessani. Nima bo'ldi? Nima yordam bo'ldi? Mana shunaqa. Biz hech narsa qila olmaymiz, biz styuardessamiz, biz samolyotga javob bera olmaymiz deyapti. Majbursan bunga, mana shunda uchishga deyapti. A meni men sotib olmayman buni. Men sen faqat shu yerda birinchi qatorda ketishing. Bu xuddi haligi marshrutkada ketish uchun taburetka qo'yib ham ketishga roziman deyishdek gapdi, tushunasizmi? Naushnik ishlayotdingiz, uchganingizda men 3-4 marta uchganda ishlab yotdim. Menga daraj naushnik berishmadi yana. Naushnik ishlashi uchun men midiyam ishlash kerak. Midi ishlamaydi. Mediyada 40-chi yillar hitlari. Agar u ham hit bo'lgan bo'lsa. Milliy estrada deb qo'yibdi. Milliy estradada bilmaysiz, Sardor Rahimxon ham o'zini ashulasini hozir eshitmasa kerak. Sardor Rahimxon turibdi milliy estradada. Klassika deb qo'yibdi. Klassikaga Jensbek Piyazov. O'zbek klassikasi, o'zbek klassika deb doira nimadan qo'yib qo'ygan rasmiga. Unga klassika nima aloqasi bor? Men tushunaman, Jensbek klassika bo'lishi mumkin, jahon klassikasi. Lekin o'zbek klassikasiga Jensbek nima aloqasi bor? Men deyishim mumkin, Munojat Yo'lchiyevani qo'ysa, vot etalon O'zbekiston qahramoni kechirasiz. Munojat opa bilan kelyapmiz samolyotda, Munojat opaning ashulasi yo'q. Munojat opa bilan Xitoydan kelyapmiz. Davay deb kirib ko'ryapmiz. Yo'q. Xitoyga yuz bo'lib borasizlar bo'lmasami? O'zbekistonning yuzi bo'lib boradi. Dilso'z turibdi, Munojat Yo'lchiyeva yo'q. Dilso'z bor. Eng asosiy dilso'z bor. Eng asosiysi dilso'z bor. Munojat Yo'lchiyeva yo'q. Tushunasizmi? Qaydan qancha ijod qilib chiqdi? Yo, u ham mayli, dilso'z mayli. Dilso'z mumkin milliy qo'shiqlari bor, boshqa qo'yib qo'ygan. Dordan qochganlar turibdi, yo'qda. Ana Munojat Yo'lchiyeva yo'q. Gulbahor Erqulova yo'q. Kim yana kimni aytdi? Yo'q, birontasi yo'q. Birontasi yo'q. Bobom zamonidan qolib ketgan. Kechirasiz, O'zbekistonni birinchi manzilga otlanish samolyotdan boshlanadi. Hamma aeroportdan boshlanadi. Yo'q, samolyotga chiqqandan O'zbekistonga kelayotgan odam O'zbekiston bilan tanishishi kerak. Mediasining ahvoli halidek bo'layotgan bo'lsa. Film qo'yib qo'ygan bironta o'zbek filmi yo'q, ishoning. Kavkaz asirasi, operatsiya I, palonchi tuton. Bironta o'zbekcha kino. O'zbek tilidagi kinolar bor, dublyaj kinolar. Men qattan mediasi ishlamayotgan bo'lsa bildingiz, men yonimdagi onamlar o'tiruvdilar, yonimdagi namshlik u yoqqa ulab o'zim bu yerda o'tirib, bu yoqqa qarab ko'rib ketaman deb o'ylovdim-da. Dabdala, tushunasizmi, O'zbekiston bilan qanaqa tanishishim mumkin? Eng qizig'i qaytayotganimda ham o'sha samolyotda. Biznesdan keyin birinchi qatorku. Zvonok chalama, hech kim kelmaydi. Kutdim, 40 minut o'tdi. Oxir turdim deb biznes qismiga o'tib choy olib keldim o'zimga. Tomog'im og'riyapti. Yana chalvonman, kelmayapti. Yoq o'tiribdi chirog'i. Keyin oxiri o'rtadagi xizmat ko'rsatish xonasi bor bilsangiz, hali nima o'rab qo'yilgan, parda tutilgan. Pardani bitta ochsam, styuard bola
Telefon oynayıp oturdu, egil bagancı. Telefon işlik ya mı Osman? Telefon oynayıp oturdu, oyun oynayıp oturdu. Kegin şu baş kotardım. Ahirge bardım. Ketimden yürüp tanıdım balayım. Ahirge bardım. Borsam 8'te stüverdesi, yine bitti bale. Maşına kuruk kovalışken ortada bitti alo bilen gitara yetişmeyipti. Başarası karab yapırdım. Sıla ne mi bitti? Bayram kostla dedim. Ne mi bu attı bitti dedim. Yap ki oturup sıla dedim. Yap oyunu o sıla mı sıla dedim. Mafi oyunu çökken. Ne mi gereği dedim. Ben bir saat buldu zvanok çal geldim. Ortada çıkıp biznesten dedim. Çayam ap geldim dedim. Bir saatten beri karamayız dedim. Ne mi bu servis dedim. Ne mi gereği de attı. Sıla mıyım ben gümdük mamla kovastım. Siz kim desem? Bana menge yapırın gapiz bulsa dedi. Diyoruz ki ya. Birinci uçurttu bitti gap de eslege dedim. Yanım diye otururken bala kanı dedim. Ulmeyi biznes kutup kaldı dedim. Ne biznes kutup kaldı desem? Onu kreslası işlem yaptı. Beni kim işlem yaptı? Neyi ben unutmadım dedim. Ben birinci çıkıp et ulmeyi en kızı dedim. Demeyi tanış bilişçiliğe dedim. Ben çünkü o balan çayge otkemde kurdum diye. Biznesle otururken iken yalpeyip. Demek oturttu bu dedim. En kızı kuşu böyle tanışım bulup çıktı. Tanışım bulsa en babi etemem. Babi ne haklı ki? Ne bu muamele dedim. Ham hizmet kımayıp sildi, ham hamta gap oyuna oturup sildi, ham bitti selamta telefon oyuna oturup dedi. Ne ki muamele kılasın dedim. Kegin, şu buna ayım koyu duvatlı, barıp cayımda oturdum. Ha, o yüzden buraya gidiler. Süperdes selanı başlığı kildi. Şu ekipaj başlığı ben bilen uzur, ya bir ya duvatlı. Yo, ben ki çüntürü biriyle buna ki muamele dedim. Bize de vizif işlemi yaptı dedi. Vizif işlemese dedim, sizinle ne makap dedim, hamile toplam var, bitti joyda oturup sizinle bortta aylan yürümezden dedim. Raz vizif işlemi etken eken dedim. Raz çakırık tugması sizinle yetip borma etken eken dedim. Sizinle kreisle ile işlemese, sizinle midye ile işlemese, sizinle vizif ile işlemese, ne mi bu samimle öt dedim. Ne mi bu samimle, ne mi koyulgen bu misal reiske dedim. Onu Airways'tan soruyorsunuz. Ladne Airways'ki bu misal vizitken bir koyulu, ben ne dedim. Bunu ne anaka dedim. Çıkıştı mı siyahı? Yok, hiç kim çıkan yok. Kegin, anı kız yığılab, menge nazımam, bunlar size anı kıvay yığılab attı. Yığılası yığılas, ben de ben o haklıyım, notuğurlarsan talep koymam, bitti dedim. De ben notuğurlarsan talep koymam, dedim. Keçirasla dedim, plet yetmese dedim. Aa, 300, plet yastığı. 300 kişili samolyotke dedim, 30'te yastık bulsa dedim. Uniyem okrayıp, zarda kılıp derasla dedim. Ne mi bu dedim? Şunak hakikattı. Stüverdesiyle keçirası yöleyge zorga sığlattı. Ben ettim. Keçirasladım. Cüddeyem kaçtı ve cüddeyem yaman. Sıfat Hama kim Uzbekistan Airways'te üçgen tanışlarım bulsa narazılığı bildirdi. Kotta samolyot keti yaptı mı? Demeyi kop adam keti yaptı. Bitti de kotta daromad topuli yaptı. Bu yusuf. Uxsapki alın mı yaptı? Türkiye'nin en burçe gidiği arzon ploşut ki barıp konuyat kendimiz. Yok ki Dubai'deki en arzon eski aeroport ki barıp konuyat kendimiz. Ne mege? Parkovka ise arzon. Yende sıfat derecesi gekelediğim bu şey. Katar'a da uçtum, Lütfansa da uçtum. Flynas'ta yem uçtum, Fly Dubai'de yem uçken ben, arzon paketle de yem. Lekin, hiç kaçan vizif basıp koyup çakırıp kütüb oturmaya geldim. En tuhaf durum. Bu ne kadar zaman demeyim. Fransa'daki samolyotu korup, ben şuna kadar samolyotlu barakam, dünya şuna kadar vajlam getirdim. İki etajlı samolyot, ben şuna kadar getirdim dünya dedim. United Air'de yem uçtum. Hop, ne iş bölge uçtuyuz o şey samolyotta? Hamas da harkıl. Nispeten arzora bab. Bahar Uzbekistan'da arzora. Maldiv'i 20 minutli samolyotu de yem uçtum. Stüverdesiyle stüverdlimde. Hoşyar tartıp duradı, agah bulup. Parvaz sıfatı, hafsızlık, zor buluşu mümkün. Zor, tan alış gerek. Minnettarımız bu. Yine bitten arsan şarapı inabetki alışımız gerek. Eğer hafsızlık noktayı nazardan yapıradığın bu şey. Dünyada her iki günü bir de bir samolyotu ağınıp düşüyordukken yok. Niye inabetki alıp koyuluyordu? Kaçandır sıfatın servisem uzgarış gereği yok. Kaçan geç adamla nalıyı vuruş gerek. Pul tolap çıkarttı. Sizden başka hiç kim nalama yaptı diyor. Keçiraz mı? Hamamız nalıyımız. Keçiraz usamalıyordu gilene. Hamması tur arkalı ketiyotken adamlıydı. Ule ketiyotkenini uzdan minnettar ve hırsan idi. Ki başka tamamen nalıyordu. Adamlar bir umur pul yığadı. Bir çetelge çıkış için ya umre seferge barış için. Bir umur. Ule bilmeydi ya usamalıyordu uzak anıgı sıfat buluş gereği. Kupçilikler, ayrımlar. Sizle kursatı koyuşuyla kere, hakiki yakış serizim olayken. Ayrımları bilmeydi yani, aslında da kandayı buluş kere. Şimdi ben birinci parvazge Uzbekistan hava yolları bilen çıkkam ben. Bugünkü haleti bilen, o şüphayetliği haletini çalıştıradığım bulsam, kup narsalı yakış tamamen gibi uzgargen buluşum ki, bir vaktin uzdu yaman tamamen gibi uzgargen. Şansım, aldın gibi yerlediğin narsalar yok. Aldın gibi sizge münasebet yok. Şunu yapsın.
Boyga qo'pol munosabatdan xuddi men aybdordek, xuddi ular gapini bilib qo'ygandek 8 kishining ustiga kirib borsam, kelib uzr so'rab yotibdi. Aka, uzr. Siz haqingiz to'g'ri, lekin uzr. Siz haqsiz. Xo'p, mana mana shundan ta'sirlandingiz, keyin shu mavzuni olib chiqdingiz. Olib chiqmadim. Nega? To'g'risi, men ayol kishini yig'laganini ko'rsam, juda aniq haligi nozima yig'laganini. Kelib menga iltimos. Endi u meni shaxsim bilan bo'lgan vaziyat-ku. Ben odatda shaxsim bilan bo'lgan vaziyatlarni o'qishim. Yo'q, yo'q, shaxsim bilan bo'lgan vaziyatlarni. Chunki menda ham shaxsim bilan bo'lgan vaziyat. Shaxsim bilan bo'lgan vaziyatni maksimum o'zimni ijtimoiy tarmoqdagi sahifamga olib chiqishim mumkin. Lekin men shaxsim bilan men odamlardan Qamariddin Shayxov boshqa do'stinglar yoki ijtimoiy tarmoqdagi Qamariddin boshqa uni ajratib olinglar deyman. Lekin ajratib olinglar degandan keyin birinchi o'chirtda o'zim shu narsani boshlab berishim kerak. Samolyotda Qamariddin Shayxov bo'lib uchganim yo'q. Men bitta chiptani xarid qilib, oddiy yo'lovchidek uchgan odamman va oddiy yo'lovchidek talab qildim. Talabim bajarilsa bosh ustiga, bajarilmasa keyingi safar yana aytaman, lekin buni ovoza qilib chiqmadim. Bitta sizga bo'lgan servis hammaga xuddi shunaqa servis bo'ladi. Bu boshqa odamlar gapirib chiqmayapti-ku. Xo'p, bu birinchi masala. Ikkinchi masala. Mani masalamda ham o'sha Covid paytida bo'lgan masalada ham hamma Covid u yoqdan ham chiqayotganini topshirdik, 2 soatdan keyin bu yoqda ham topshirdik, 4 soatdan keyin. Masala shundaki, siz tashqaridasiz-da, siz qalampirni xodimi emassiz. Men o'zim qalampirda ishlab turib, o'zim bu narsani gapirib chiqishim etikamga to'g'ri, etikaga to'g'ri kelmaydi. Chunki o'sha vaziyat, qarang, bu jurnalist o'zining muammosini ko'tarib chiqyapti degan. Agar shu narsani boshqa odam ko'tarib chiqsa, men uni vositachi bo'lib keng ommaga, jamoatchilikka yetkazsam, bu yaxshi, bu vazifani bajargan bu. Siz o'ylaysiz, biz odamlarning uyida gaz yo'g'ini, svet yo'g'ini, asfalt yo'qligini mahallasida yoritib chiqamiz, to'g'rimi? Lekin men o'zim mahallam ilmi teshik bo'lib yotibdi. 3 kunlab svetsiz o'tirgan paytim bu. Mag'in demaganman. Xalqni muammosini olib chiqish uchun jurnalist bo'lganman. O'zim muammoimni bitirish uchun emas. Mana ham shunaqa bo'lgan, ya'ni bu mening yonimda bo'ldi. Chuvama, bu mening yonimda shunaqa bo'lgan, bitta bola rasa ko'rsatuvga chiqqisi kelganda, yetim detdomskiy bola bo'lganda, lekin men tanish bilishni olmayman deganman. Ko'rsatuv 100% tanish bilish bo'lmagan. Nima gap bo'lgan bo'lsa ham va o'sha odam Zo'rtovga kelib, glavni redaktorimizdan topib, o'shani ko'ndirib, u bizani tanishligimizdan bilmagan, shu orqali chiqqan. Bu normal lekin. Xo'p, shunaqa qilsa bo'lmaydimi mahallangizda ilmiy tekshiruvni egalar? Mahallamdagilar, masalan, biron bir muammo bilan chiqadigan bo'lsa, yoki o'zim akam, opam, yo qarindoshim, yo boshqa mana murojaat qilish yo'nalishi. Mana shunaqa deyman. Men bitta yordam berishim mumkin sizlarga deyman. Bilasizmi nima? Murojaatlar navbat kutadi-da bizda, o'chirib. O'sha o'chirtida yordam berib olishimiz mumkin. Qanaqadir bir mahallani yoritishga borganda, admirmenni sizkini ham yoritib keladi. O'shanda eskirib qolmaydimi unda? O'sha eskirib qolmasligi uchun. Mana yaqinda qadrdon do'stim chiqyapti. Mahallasida noqonuniy uy qurilayotgan ekan. Telefonni berdim, murojaat telefonimizni. Olishdi, o'rganishdi. Bu bizdan oldin menga kirishdi, nima bo'ldi o'sha eshitsam, boshqa bizdan oldin boshqa medialarda yoritilgan ekan, bo'l chiqarmanglar dedim. Do'stim qadrdon. Nima birinchi sizga chiqish prinsipialmi? Prinsipialmi. Menda ham prinsipialmi. Nima kelgan aytib o'ting. Birinchi bizda chiqishi prinsipialmi. Birinchi bizda chiqishi emas. Endi kechirasiz, bitta jibashkan chaynayvermaysiz-ku, mazasi qolmasin ya'ni. Hop, ular eplab beraman, ish balki siz eplab berarsiz. Bu ham sizning yutug'ingiz bo'ladi. Men sizga yana aytyapman. Men eplaydigan odam emasman, men yetkazuvchiman. Mendan oldingi odam yetkazishi eplaydi. Mendan oldingi odam yetkazdimi? Bo'ldi, yetkazdi. Uyog'i hal qiluvchilarga qolgan narsa. Balki hal qilinayotgandir, kutish etapi bordir, sudebniy etaplar bordir, uyi kechirasiz, bugun murojaat qildi, kecha yoritdi, ertaga uje buzib tashlaydi degani emas-u. Oylar, yillar ketadi uni sudebniy protsessi uchun. Odamlar buni tushunishi kerak. Odamlar bor-ku, ko'pchilik odamlar bugun aytdim, ertaga hal bo'lishi kerak. Men shu narsaga o'rganib qolishgan. Men ba'zan aytaman-da, ba'zi amaldorlarimiz ham qonni ishib parashyut bo'lib uchishmasmi? Men ayrim hollarda ularni tushunaman, ayrim murojaatchilarni qabul qilmasligi sabablarim. O'tqizib yuboradiganlar bor shoirlar. Men kelyotgan kun bittasi umuman xalqi bo'lmaydigan ish-da. Men kimman? Qanaqa ish ekan xalqi bo'lmaydigan ish? Bir joyga bolasini ishga joylab qo'yish. Shu bilasizki kelish. Men kimmanman? Menda ish bor, nimadingizmi? Men sizni taniymasiz, zo'rsiz, siz hamma taniysiz, men chiqqanim uchun taniyapsiz. Men kimmanman siz bo'lasiz ishga joylab qo'y, jinimisiz? Endi bu to'g'ri, jinnilik bu to'g'ri. Bitta gap aytaymi? Hozir ko'rishadi, lekin ichishga majburman. Chunki intervyu berishdan oldin aytganman, juda ko'pchilik men bilan yuz ko'rmas bo'ladi. Men bilan ham ko'rishmasa bo'ldi. Qarindoshim. Amakivachcham. Hokim. Investor joyini buzyapti. Yoritishimiz kerak bo'ldi. Feruz menga telefon qilyapti. Qamariddin aka, falon tuman va sizning amakingiz o'g'li hokim. Bos dedim.
Feruz bularning glavni redaktori. O'ylab ham o'tirmadim. Rasmi bilan ber kerak bo'lsa, videosi bilan berdim. Keldi, bosdi. Va mendan ham xafa. Qarindosh urug'lasi ham xafa. Kingsa, uje menga abunga odam emas bu bad deyshadi. Bu bilan qo'limchida ko'rib qo'yadigan odat chiqarishgan ko'pchilik. O'zimni yaqin jigarim telefon qo'yapti akam. Mamnaqa ish bo'pti, mamnaqa. Yaxshi etdingiz dedim. Biz bexabar qolgan ekamiz, hozir boramiz dedim. Bordik, chiqardik. Bende bu narsada jigar sifatida uni bo'lmag'ur ekansiz. Jigar sifatida ham, jigar sifatida ham. Chunki men bu narsani onamdan o'rganganman. Onam maktab direktori bo'lganlarda hech qachon o'zlarining onalari ham maktab direktori bo'lgan. Hech qachon menga suyanib ish qilmagan deganlar. O'qituvchilar onamdan gap eshitib chiqardi meni o'shardi. Tushunasizmi? Keyin oxir charchadim, ketaman bu maktabdan deganman. Qo'lingizda o'qimayman, 7-sinf bitdi, uje sal uje o'zim borib kelaman. Normal to'polon ham qila olmayman sizni deb. Chunki 5 ga o'qisam ham 2 o'rganmanda. Nohaq ayblanurganman. Keyin onangiz alamini sizdan olishganmi shunda? Shunaqa bo'ldi. Oyim bir kun 2-chi sinfdaligimda buni azobini ko'rganman. Hali o'sha paytda haligi darsliklar yo'q. Bir mahal kirib zavuchidlo payt 28-chi maktabda kitob yo'lidan tursin. Turyapmiz. Men ham turganman. Ha, Shayxov, otangiz kitob olib beraolmaymiz. Hammani oldi. Kim? Onam. Otam sizni erizutsan. Deyamisiz? Dem diyoma qani diyolsam. Qani diyolsam hammani oldi sharmanda bo'lmanda turibman. Ki adamga kelib aytganman, adi zavuchimiz kirib. Xotiningiz yetdilar deb. Zavuchimiz kirib, otangiz kitob olib bera olmaydimi dedi. Kim u zavuching? Mam xotin deganman. Tushunasizmi? Va bu narsa davom etgan. Direktor o'g'li, koshki direktor yordam bersa. Gram yordam bermaydi direktor. Xalaqni berardi yashashga. Pulim qolmasa eshigini tegdi sarg'ayib turardim. Direktor xonasidan kimdir chiqarmikin, menga abetga pul beramikin direktor. Agar direktor xonasiga beruxsat kirib qolay, mana shu yirdim. Masjid bilan yirdim chunki bu yerda uzuv turardi. Mana shu yirdim. Chunki o'zlariga ham bir marta tushgan ekanda. Onalar tomonidan. Onalar tomonidan. Onalar direktor bo'lganda eshigini bir marta beruxsat ochgan ekanlar. Uyga kelganda gap-so'zsiz shunday tushgan ekan. O'shandan keyin bizaga ham bu narsa urok bo'lgan. Men shu qattiq tarbiyani ko'rganman onamni. Tanish bilishchilik boshqa narsani ishlatmasdik. 243-chi maktab 9-chi sinfda bitirganman. Bizni bitiradigan yili 12 yillik ta'limga o'tganda litsey kollejga diplomingizdagi baho bilan kiradigan bo'lgansiz. Bu ko'pchilikka urok bo'lsin, men shuni aytibman. Bu ko'pchilikka saboq bo'lsin. Attestat deding. Attestat bilan bahosi. Va attestat bahoyingiz bilan kiradigan bo'lgansiz. 5 bo'lsa 5likka diplom. Men o'sha yillar rasa diplomatiyaga tayyorgarlik qilganman. Maktabdagi o'qishimdan ham ortib radioga borardim, undan tashqari tarixga borardim, ingliz tiliga borardim. Rosa o'qirdim. Kecha soat 9 til masulgu deb kirib kelardim-da, ertalab soat 7 da chiqib ketgancha. I vdruk mana shunaqa attestatli baho bilan kiradigan bo'lib qolgan. Assalomu alaykum-ku meniki fizikadan. Matematika? Matematika ham sal edi. U maktabdagi hamma onamga tanish. Direktori buvimni shogirdlari. Birta telefon, bitta telefon bilan meni qizil attestat olaman. Yo'q. Uchim to'ram qilinmagan. Alamingiz bor ekanda. 3 uchligicha qolgan, tushunasizmi? 3 uchlik. Men kelib, haqiqatmi? Mana haqiqat deb qalam bir kuydirib o'shanda aytganingizda ona men 5 olardim, men diplomatiyaga kirgan bo'lardim. Nima o'sha fizika, fizikami, o'qituvchi zoti, geografiyami? Fizika. Otlar nima? Ilhom aka edi. Ilhom aka. Juda yomon. Juda ular meni yomon ko'rardi. Juda men ham ularni yomon ko'rardim. Keyin Zamir opa degan o'qituvchiga o'tganimizdan keyin Zamir opada bahoyim 4 bo'lgan, yaxshi bo'lgan, lekin uje oxirgi yil bo'lgani uchun umumiy balga bu katta hisob qilmagan 9-chi sinfda bo'lgani uchun. Lekin 7-chi sinfimgacha meni kim bo'lishim haqida umuman tushuncham bo'lmagan. Onam 2-chi sinfimdan meni 1-chi sinfimdan Harli Nuriddinov chiqsa mana shunga o'xshadi yurardi. Boshqa maktabga o'tganimdan keyin men ungacha hech narsaga layoqati yo'qdek ko'ringanman o'zimga o'zim. Nima uchun? Chunki hamma o'qituvchi oyimdan gap eshitib chiqib meni urishardi-da. Men radio eshitishni yaxshi ko'rardim. Jonu dilim radio eshitishdi. Qancha radio prioriyumliklarimni darsda olib qo'yishgan o'qituvchilar bilasizmi? Yonimdan chiqsa ham olib qo'yishgan, eshitmasam ham olib qo'yishgan. Nimaga direktor o'g'liman chunki? Yo'q, siz senator qilgan ishni qilyapsiz, darsda uxlab o'tiribsiz. Yo'q, yo'q, darsda foydalanmasdim. Darsda nima foyda? Men tramvayda kelib ketishni ishlatardim. 243-chi maktabga o'tganimdan keyin Dilbar opa Karimova maqola yozinglar deganlar hammaga. Men nafaqat yozganman, uni chop ettirganman.
Dilbar opa meni onam birinchi ustozim bo'lsa-da, jurnalistikaga bugun deb meni ilhomlantirgan. Meni haqiqatda keyin ilhomimni jo'shtirgan Dilbar opa. Ana undan keyin radiodan Rohila opa Yusupova. Ana shu 3 ta odamdan juda katta minnatdorligim bor. Boyagi haq talashish boshqani, bugun onamni o'zlari ham qabul qila olmaydi. Nima qilibdi shunga yordam bersin? Yo'q. Biz aybna deb qo'yaman. Siz o'rgatgansiz deyman. Biz uyda mana shunaqa rezaymna deb gaplashaman. Siz o'rgatgansiz deyman. Sizdan o'tgan bu narsa. O'rgatmasangiz, qamasangiz, menga ham qizil attestat olib bersangiz, bitta telefoningiz edi. Gap o'ynardingiz direktorim bilan. Gapda birlik deydilar. Diplomat bo'lib tinchgina yurardim. Yurardim hozir men. Desam, o'shanda to'ppa to'g'ri qilganman deydi. Institutga ham dotlaganman kelib kira olmaganimda 10-yilda. Dotlaganman, sizlar imkonni qilganingizda men kirgan. Hammaga qilingan bu uyda, hamma birinchi imkoniyatda kirgan bu uyda. Hammaga qilingan imkon menga qilinmadi deganda. O'zim ham xohlamaganman, o'zing-ku qilmagin degan. Menga minnatli narsa kerak emas deb o'zing-ku aytgan. Yo'q, sizlar babiq orqa varotdan qilishingiz kerak. Menga bildirmay ham qilishingiz mumkin edi deganmi? Voy, yeganman 2 oy onamni, ishonasizmi? Yeganman. Kamiga o'sha yili ishdan ham ketganman MTTdan, avgustda oktyabrgacha yeganman uydilar, otamni ham, onamni ham. Lekin to'g'ri qilishgan. Men ham bolalarimga shu ishni qilaman. Voy, men agar ota-onamdagi ota-ona bo'lsam, to'pimni osmonga otaman. Men ota-onamdagi ota-ona bo'lmayman. Buni ularni maqtash uchun aytayotganim yo'q, o'zimni yomonligimni bildirish uchun aytaman. Lekin bitta ota-onada har xil farzandlar, men ukamni, akamni. Akamni taniz. Nuqul uka deyman-a o'sha sizga. Ularga aytib, ukaga o'xshaysiz, xafa bo'lmaysiz. Akamni. Akangizni ham taniyman. Sizlarchi men shokka tushib qolganman aka-ukalaringdan eshitib. Akam ikkita farzand o'limidan keyin tug'ilgandi. O'shaning uchun Umid ismi, unga umidlar juda katta bo'lgan. Bitta o'g'ilga qo'yiladi o'zi odatda. Akamning uydagi pozitivligi meni negativ, manaqa og'ir kayfiyatimni balansini ushlab turadi. Bittasi qilib turgan paytda bosib turadigan odam kerak. Aksi, men aytaman, agar mendagi jigar bo'lsa, mendagi uka bo'lsa, mendagi farzand bo'lsa, men o'zim chidolmasam kerak deyman. Juda yomon og'ir xarakterim. Voy, men gap qaytarishimni, tilim 15 qarichligini ko'rsiz. Lekin ota-onam chidagan shunga. Bitta uyda menga yo imkon berishgan, yo men shunga qo'ymaganman shu imkonni bermasliklariga. Tushunasizmi? Til yugurgi boshga deb luqma tashab turardimda, shu ovqat ustida ham. Tinch ovqat yeymizmi bugun deb qo'yardi loyim. Luqma tashab turardim. Yo men mamnaqa, men mamni siz notur etyapsiz ada deb. Yo siz mamni notur etyapsiz oya deb. Lekin adam bir xil payt tashab qolardilar, sen men otammisan, bolammisan deb. Onam sen bilasanmi men tuqqanman derdilar. Men o'zim aytaman, agar men o'zimdagi farzandim bo'lsa, men yastobasi o'ldirib qo'ysam kerak, allaqachon deymandi. O'zimga o'zim. Mendagi farzand bilan qiyin. Men ota-onamdan shuning uchun minnatdorman. Men bugun qancha tilim o'tkir, qancha duxum baland bo'lsa, bu ota-onamning mehnati. Bu ota-onamni menga ko'rsatgan ko'magi. Meni duxumni baland qilgan ular. Xolamizmi sizning farzandingiz ham sizga duxli bo'lishi aytgan. Xolimanku, lekin u birinchi o'zingizdan boshlab tursa gap qaytarish, tashlanish deganda, behurmat qilishmas, tashlanish deganda. Bizani uyda javobimiz tayyor deb bizani. Fikringizni eshitishga imkon bor. Eshitishgan doim hamma masalada. Hamma masalada doim bizni eshitishgan. Meni ko'proq eshitishgan. U qaysi yoshdan eshitilasiz? Men o'shaning uchun ba'zan akam opamni oldida xijolat bo'laman va aytamanki, bularni eshitinglar, bularni ham deyman. Menga bo'lgan imkoniyat bularga bo'lmay qolganda deyman. Qarang, Qamarni ota-onalar hamchi biladi kimni eshitishi. Bilmasam. Uzuv bilan urgan onangiz o'sha paytda eshitmaganlar-ku, nimadir darajaga erishganingizda sizdek bir xarakterli, shijoatli ko'rib eshitishi boshlaydi. Onam ham uyda qizlarning orasida, masalan, 3 ta qiz bo'lishsa, qizlarning orasida farqlisi onam, bitta so'zlisi onam. Ya'ni xolalarim ham nima? Xolalarim bo'li женственный deydi-ku, bo'li ayol. Onam otalariga o'xshagan. Qiyinchilikdan qo'rqmaydigan, juda ko'p qiyinchiliklar o'tgan va buni bildirmaganlar. Adamlarda ham xuddi shunaqa. O'sha ana shu ikkita temir xarakterini qo'shma mahsuloti bo'lsam kerakdirdi. Bugun o'sha menga berishgan tarbiyaligidan ba'zan eng ko'p aziyat chekadigan ham ota-ona. Har kuni eshikdan chiqayotganda bugun ham hattoki og'ir gapirma, qattiq gapirma, urushma. Shoira bilanmi urushaman desam, bu urushman bo'ldi ulek. Urushma. Oyisi shuncha talashganda urushdik. Turkiya prezidenti Toyib Erdo'g'on va Zokir Alimatov va shunga o'xshagan ko'pgina shaxslar bilan suhbatda qiynalmaganman degan ekansiz. Qiynalmaganman. Kim bilan bo'lgan suhbatda qiynalgansiz? Suhbatga kelishish jarayonida odatda qiynalaman. Lekin
Bilasizmi, menga eng qo'pol narsa savollarni oldindan jo'nating degan narsa. Bugungacha hech kim intervyu qilmagan odamlar bilan intervyu qilganman. Kichkina-kichkina bo'lsa ham, bu Erdo'g'on bo'ladimi? Xatga borganimda albatta o'sha muhim odamlar bilan intervyu qilishni xohlayman. Bakuga borganimda masalan, Bakuni hokimi bilan Eldar Azizov bilan intervyu qilib kelganman. Turkiyaga borganimda juda ko'p Turkiya. Uni ham savol oldindan so'rashgan? Bosh yo'q. Almatov. Endi Almatov voqeasini eshitdim. Zokir aka umuman savol so'ramaganlar. Zokir aka mana bu menga xat jo'natgan shayxni o'zi kelsin deganlar. O'zim borganman. Juda zo'r suhbat bo'lgan. Meni hayotimda juda muhim o'rin tutadi jurnalistik faoliyatimda. Svetlana Boymirzayevni umuman savol so'ramaganlar, tayinlanmaganlar ham. Men Svetlana opani juda hurmat qilaman, chunki Svetlana opani nomini o'sib eshitib ulg'ayganman. Zokir aka, Svetlana opa, To'laganov, boshqalar ushlar nomini eshitib ulg'ayganman. Zokirjon Almatovich juda ko'p nomi tilga olinadigan shaxslardan biri edi O'zbekistonda. Ushlar nomini eshitib ulg'ayganmiz. Bularning hech biri bilan intervyuda qiynalmaganman. Kim bilan qiynalganman? Intervyu qilmagan odamlarim bilan qiynalganman. Bugungacha siz mendan so'raydigan falonchi bilan nima qilmagansiz, meni standartimga, men shu bilan qamar intervyu qilsa bo'lardi degan odamlaringiz bo'lsa, ularni hammasiga chiqqan bo'lishi mumkin yoki o'zaro bir gaplashib qolgan bo'lishimiz mumkin. Intervyu qilmaganmanmi? Demak, o'sha odam men uchun qiyin odam. Nimasi qiyin? Uni tutish qiyin emas. Men eng yomon ko'rgan narsam savollarni oldindan bering degan narsa. Men bu juda yomon ko'raman. Hatto menga aytishar, Yulduz Usmonova bilan ham nima intervyu qilmaysiz? Yulduz Usmonova menga intervyu beruvchi sifatida qiziq emas. Yulduz Usmonova zo'r xonanda. Lekin intervyu olmayman. Nimaga? Olmayman. Olmayman, tamam. Bu mensimaslik emas. Yo'q, mensimaslik emas. Yulduz opa hammaga gapiradigan gapini aytib bo'lgan. Men intervyu olib maza qilmayman. Undan ko'ra eshitib maza qilib qo'ya qolaman. U intervyuni oladigan bo'lsa, men urushib qolishim mumkin. Yana. Yana. A, bu bo'lgan. Bo'lgan. Nima bo'lgan? Bo'lgan. Endi oramizda ozgina shunaqa didi-didi gap yetkazishlar boshqalar bo'lgan. Shu 1 yil uylarda mehmon bo'lganim. O'zi urush osona Yulduz opa bilan. Yo, Yulduz Usmonova men juda yaxshi ko'raman. Juda hurmat qilaman. Lekin shu o'rtada sal shu nedorozumeniyalar bo'lib qolgandi. Endichi bir xilda uni gapilga, intervyularga gapirishadi-yu, haligi u odamni davrida biz qiynaldik degan gaplarni gapi. Boshidan nima o'tganini borku, o'zi biladi, to'rtta devori biladi. O'tirib olib muhokama qilmaylik, iltimos. U odamni davrida qiynalganlar bo'lgandir, bordir, o'sha odamni bittasi Yulduz Usmonovadir va o'sha paytda maktab intervyu berishga yoki uni alqab ashlaytishga majburan bo'lgandir. Uni faqat o'zi biladi. Yashab qolish uchun kurashgandir. Uni boshidan o'tganini o'zi biladi. Ikkinchisi, ni kajdimu chiqib ketib yashash. Faqat qoyil qolaman. Qoyil qolmaydigan joylaringiz ham ko'p ekan, intervyuga chaqirish xohlamayapsiz. Yulduz Usmonovadan balki intervyu olib qolarman. Qachonki ular intervyu berishni to'xtatib qo'yib, ma'lum muddat gaplari yig'ilgandi. Hozir ularda gap qopi yo'q. Men ham siz o'shancha kutdim, bilasiz, intervyu bergan ish. Men Yulduz Usmonova bilan bilasizmi, qachon intervyu qilinishini xohlaganman. Juda ham istaganman. Amira Rashidova bilan Parvoz zavq loyihasini ustida ishlaganimizda, u proyektni ustida men ham ishlaganman. Hozir u proyekt kimlarnikidir bo'lib ketgan bo'lishi mumkin. U proyektda men ham ishlaganman. Xullas, o'sha paytda Parvoz zavqiga Yulduz Usmonova chiqsa arziydi deganman, chunki zapretda edi. Juda xohlaganman. Olinsin, zapretdan chiqqanda berdi. Nidastupni narsa qiziq sizga. Da. Firdavs akani zo'r gapi bor. Dastupni emas, dostoyni odamlar bilan ishlaydi degan. Mening uchun ham bu juda katta saboq bo'lgan. Hammaga aytaman buni. Shunaqa. Xo'p, kimlar bilan olishni orzu qilasiz? Firdavs Abduxaliqovdan, ustozidan intervyu olishni xohlarmidingiz? Xohlardim, agar ular men beradigan savollarga javob bersalar. Mana. Berarmidilar? Hozir bugungi kunda. Bilmadim. Masalan, Gulnora Karimova bilan bog'liq o'sha davr voqealari ko'tarilsa berarmidilar, yo'qmi, qanaqa bo'lgani menga juda ham qiziq, chunki 2013-yilda Firdavs akam juda ko'p proyektlar yopilib qolgan, o'zlari O'zbekistonda bo'lmaganlar. Masalan, menga o'sha paytda qo'llarida ishlagan xodim sifatida bu voqea nafaqat jurnalist sifatida, xodim sifatida ham qiziq bo'lgan. Bizni taqdirimiz qanaqa o'yinlar ostida qolib ketgan o'sha payt. Qarang, hozir Firdavs aka haqida gap ketdi. Juda katta to'polonlar bo'ldi O'zbek filmdan. Juda ko'plar yozdi, bildingiz-a? O'shanda himoya qilib chiqqanlarning bittasi men bo'lganman. Eslashadimi, yo'qmi? Chunki Firdavs akaning qanaqa ijodkorligini borgan joyini gullatishini men bilaman. Yo, haqqoniy himoya qilganman, ustozim bo'lgani uchun davolaysizmi? Haqqoniy himoya qilganman, ustozim bo'lgani uchun. Chunki himoya qilinmaydigan joyda, gapirilishi kerak bo'lgan joyda gapirib chiqqan men bo'laman. Tosh ustida qolgan men bo'laman. O'shaning uchun men keyin o'zingiz oqlab chiqqansiz ustoz oldida. Yo'q. Tarixiga kiramizmi, kirmaymizmi? Kiramiz, mayli. Kiramiz. Kirganda lekin ko'tarsangiz bersiz gapiraman. Amira Rashidova bilan bog'liq hamma masala. Hammasi. Siz Amirani bugun tanigandirsiz. Bugun emas, mayli. Men 15 yildan beri bilaman. Men 5 yil. Men 15 yildan beri bitta dasturxondan tuz yeb, haligi bulka nonning ustida kabachkovi ikran talashib yegan jamoa bo'lganmiz biz.
bitta voqea esimda. Hammamiz hali oxirgi oyligimizni, sani oxirgi tinlarini ishlatayotgan kun. Bu juda qiziq voqea. Oxirgi tinlarini ishlatayotgan kunimiz. 2012-yillarmi bilmayman, 13-yillarmi. İşte kech qolib ketdik. Ovqat yeyishimiz kerak, qornimiz och. Endi o'zbekni kichigi bo'ldi deyshadi-yu hali. Kichigi. Ani kuchudek bo'lib magazinga chiqib kelish meni vazifam. Bolalardan. Buhanka bilan ikraga, kabachkovi ikraga pul yig'ib yuribman. Qamar dedi. Ha dedim, Amir opam. Xonasiga bordim. 200 so'm bilan 50 so'mli o'sha payt bor pullar. Bu hozir qatta bo'yapti bu. Darakchida. Darakchi. Eng boy mundoq qarasa, 250 so'mdan bittasi. Eng reytingi baland gazeta. Nohotki boshqa obyekt qilib bera olishmasdi o'sha taraf. Obyekt emas uzun. Mayli, farqi nima? Yo'q, qanday obyekt o'zimiz pulimizga sotib olardik. Hozir Qalampirda obyektga kim beriladi. 250 so'm pul ber. Mamani ham qo'shib yuboring deb 250 so'm pul berganlar. O'sha voqeada. Hamma xabarlarni, xatolarini to'g'rilavas lekin. Juda esimda, 250 so'm pul berganlar. O'shani qo'shib, buhanka bilan, ikkita buhanka bilan kabachkovi krop kelganman. Hammamiz yeganmiz. Shunaqa jarayondan o'tgan opa-uka edik. Men juda ham yaxshi ko'raman hali ham. Hali ham juda ham yaxshi ko'raman. Ana kuni hatto bir o'sha voqeada tushimga ham kirdi. Telefon qilganlarim keldi, rosa sog'inuvdim to'g'risi. Bitta narsadan doim quvonaman. Men juda yaxshi xodim bo'lganman. Men juda sodiq xodim bo'lganman. Men juda sadoqatli odam bo'lganman. Shogird bo'lganman. Bundan doim faxrlanaman. Xullas, oradan vaqt o'tdi. Men o'zimni ishimni ochdim. Menga ko'p qayting degan takliflar bo'ldi darakchida, chunki Firdavsaki bilmay qoldilar. Firdavsakiga etishmagan bo'lgan meni ketishim haqidagi gapni. Kimdir manfaatdor bo'lgan deyman o'sha yerdan yo'qolishimga. Chunki kutib yurgan odamlar bo'lgan. Darakchidan yaxshilikchi bilan ketganman. Darakchidan yaxshilikchi ketganman. Qaysi ma'noda? Menga ruxsat bersinlar Firdavsakiga etinglar deb yil oylar kutganman. I vdruk Firdavsaki kelyapti-da, oylar kutayotgan joyimda meni buni muharrirligiga tayinlab ketdi. Men kirib aytganman, sizlar aytmaganmisizlar Firdavsakiga meni ketishimni. Nima hozir men ularni o'rta yo'lda qoldirib ketayotgan odamga chiqarib qo'yasizlar meni. Menga lavozim beryapti, men tipa bu lavozimga men ko'nmayman degan odamdek ketib qolyapman. Aytmaganmisizlar deb direktorga kirib aytganman. Men undan bundoq deyishgan. Keyin shu bilan yo men ketishim kerak deb aytganman, Azil Qadir ogohlantirganman va oktyabr oyida Rona 5 yilimni to'ldirib ketganman. Ketgan avgust oyida tayinlagan bo'lsalar ham lavozimga. Keyin oqibatidan tushundik. Qalampirni ochdim, menga ko'p qaytinglar degan taklif bo'ldi. Firdavsaki o'zbek kinoga rahbar bo'lganlardan keyin ularning ustlaridan yoz-yozib boshlandi. Pandemiya davridagi yoz-yozlardan men jahlim chiqqan. Chunki odamlar nima bilan band, yashash bilan, boshqa bilan band bo'yotganda, yashash uchun kurashayotgan bir paytda bu yerda kinoshniklar, madaniyat san'at xodimlari bir-birini go'shtini yeyish bilan band edi. Eng yomon narsa har birta tashkilotni ichidan yemiradigan narsa ichki guruhbozlik, ichki yoz-yozlik. Bu bilasmi, ko'p tarixda bunaqa hodisalar bo'lgan. Masalan, Abror Hidoyatov teatri, satira teatri. Bularchi ijodiy zo'r narsa qilsa ham endi o'nglanolmaydi emas, o'nglanmadi. Ko'p narsa, ko'p holatda. Nimaga? Chunki baqamti bo'lmagan jamoa. Keldi, ketdi bo'lib, bir-birini yoz-yozlab bo'lib yotgandi doimiy ravishda. Mana shu narsalarni eshitganmiz biz. Firdavsakiga qilingan o'sha narsani men noto'g'ri deb bilganman. Oldin ishlashiga qo'yib berish kerak edi. Oldin islohotlarga ko'rib berish kerak edi, uni natijasiga qarash kerak edi. Va o'sha vaziyatda men himoya qilib chiqqanman, mendan buni hech kim iltimos qilmagan. Men Firdavsakani bilgan sifat odam sifatida, uni borgan joyida bir ish qila olishini bilgan odam sifatida boyettingiz, shaxsiy narsadan to'lqinlansam qilmayman deysiz, lekin bularni qilibsiz. Vazirlar mahkamasiga yozilishi bilan bog'liq edi. Bu yerda shaxsiy masala emas edi. Vazirlar bu katta shov-shuvga aylangan. Butun mediyalar yoritayotgan narsani Qalampir yoritmasdan o'tira olmasdi-ku. Himoya qilib chiqqanman qayerda? Qalampirda emas, o'zimni shaxsiy sahifamda. Qalampirda bu narsa voqealar, hodisalar bor-boricha yoritilgan. Qamariddin Shayxovning fikri berilmagan, boshqalarning fikri berilgan. Qamariddin Shayxov o'zining fikri Facebook'da e'lon qilingan, o'zining Facebook sahifasida. Bungacha bitta kichkina nedorozumeniya bo'lgan bizda. Amira Rashidova bilan 2019-yilda, 2020-yilda emas, 2019-yilda nedorozumeniya bo'ldi. Telefon qo'yatdi, Qamar, u yo'q, ham sen zirabcha yomonlanib chiqdi. Bizda. Bo'lsa bordir, men hozir Istanbuldaman. Siz xabaringiz bor, men xabarim yo'q. Qo'limda shuncha odam ishlaydi. Sizni kanalingizda chiqayotgan narsaga men sizni ayblamayman-ku. Это нормально deganman. Zirabchi e'tirozga sabab bo'layotgan proyektda o'sha paytda qoralangan. Biz o'zimiz qoralamaganmiz, fikrlarni yig'indisini berganmiz. Shov-shuv bo'layotgan uchun deb o'shanda o'sha vaziyatni tushuntirganman va haqiqatda men hamma narsani kuzata olishim, ko'ra olmasligimni bilishlari uchun. Xo'p, o'shani siz tushundimi yo xafa bo'ldimi? Bilmayman. Munosabatingiz nima? Yo'q, xo'p, munosabatingiz yaxshi qoldi. Ko'p seriallarni men tavsiya qilganman.
tarjimasini. Pandemiya bo'ldi, pandemiya davrida ham Yevropa ham o'zini Facebookda yozib chiqdi. Obshiy dostupni Facebook sahifa, hamma uchun ochiq. U nimani talab qildi? O'sha Toshkent Expo markazi o'sha paytda Covid markaziga aylantirildi. Covid markazida o'lgan odamlar haqidagi hisobot qani? Nimaga uni yashiryapsizlar? Mani bolam bunaqa yolg'onchi jamiyatda yashashini xohlamayman deb yozib chiqdi. Men o'sha paytda Zangiotadan chiqib Akfa Medline'ga katnab, davolanayotgan paytim edi. Mamnaqa apparatda o'tiribman. Telefon. U narsani menda yoritishgan bo'lgan. U gapni olib, Rashidova deb berishgan. Telefon. Optasha. Nimani optashashimni ham tushunmayapman. Narsada 20 ming to'lash. Amiran o'zi chiqotdi sizga optasha. Oila, ikkalalar. Erxotim. Nimani olishimni ham tushunmayapman. Nimaga telefon olmayapsan, qilar ish qilib qo'yib degan kelyapti SMS'da o'zi. Tushunmadim. Vdruk kimdo qarasam, kirsam haqiqat shunaqa narsa chiqqan. Endi ketdi de, ishkal, sen unaqasan, sen bunaqasan. Chiqmagan odam qolmadi. Ne tashkilotlar? Tashkilotlar. Deganda o'zi o'sha tashkilotlar deganda o'zlarini doirasidagi darakchi bo'ladigan boshqa chiqmagan odam qolmayapti. Qamar nima qildi endi men bilan birga ishlaganda Shmayfayev chiqmagan tashkilot qolmayapti. Hamma bilganlar mana. Yo'q, o'zlar olmaga olib chiqqan narsangiz. Keyin o'zlari o'chirib tashladilar. Keyin meni haqoratlarga to'la narsa yozib chiqdilar men haqimda. Men shunda ham ko'z yumdim. Mayli dedim. Haqiqatni bir Alloh biladi, bir men bilaman nima bo'layotganini o'sha paytda dedim. Keyin shu bilan meni haqorat qildilar. Men bilan aloqalarni to'liq uzdilar. Serial voqeasi bo'ldi, adashmasam, o'sha Sevimlilikda ketgan Sabriya seriali. Uni ham nuqul meni bizga tush kelib qoldi. Birinchi biz yozib chiqdik. Birinchi bizda chiqibdi o'sha. Yo'q, qani shu joyda to'polondan keyin yaxshi ko'rar ekansiz. Bo'ldi, endi mana shu odam dilini og'ritib qo'ymay. Endi men qattan bilay. Endi u bizda chiqqanini o'sha payt u Sabriyadan ham xabaringiz bo'lmagan. Bo'lmagan. Keyin oxiri hamma menga tashlayotgandan keyin men oxiri yozdim. Haqoratni ham oxiri bormi? Meni belgilab tek qilib yozyaptilar-da o'zi. Haqoratni oxiri bormi? Keyin men ham yozdim. Siz o'rgatgansiz menga shunaqa bo'lishni. Hech kimni ayamaslikni ko'rib turgan haqiqat siz o'rgatmaganmidingiz menga shunaqa yashash, shunaqa jurnalist bo'lishni. Siz menga talab qilmaganmidingiz ko'rib turgan narsangni haq narsa bo'lsa yozishni. Men o'sha serialda nomaqbul kadr ketdi va o'sha narsani yozdim. Bu nima noto'g'ri bo'lyapti debdi. Nimaga o'zingizlar o'rgatgan narsaga o'zingiz chidolmayapsiz debdi. Men Firdavs aka o'sha ustoz o'rnida menda o'sha joyida turibdi. Qaysi plankada bo'lsalar, hali ham o'sha plankada. Biz hali unga yetamizmi, yo'qmi? Alloh umr bersa, umr berib tajriba bermasa-chi? Tushunasizmi? Bitta misol beraymi? Bitta tosh Firdavs aka yotilmagan-ku, to'g'ri kanalda yotilgan. Firdavs aka ham bu narsani juda to'g'ri qabul qiladi. Keyin men aeroportda ko'rib qoldim Firdavs aka, sipto kirsam o'tirgan ekanlar. Men shunaqa shogirdman, Firdavs aka xijolat bo'lyaptilar men bilan turmasdan gaplashishga. Men xijolat bo'lmayman, ular bilan uzoq turib qolsam, tik turg'izib qo'yishga. Oxiri nima qildim? O'zlari eslilarmi, yo'qmi? Men Firdavs aka oldiga tiz cho'kib o'tirib, ular divanda o'tiribdi, mana shunaqa qilib gaplashdik. Men yonlarida o'tirdim, bo'yim bilan teng bo'lib. Tepadan turib gapirish ularga menga xijolatlik. Ular o'tirib gaplashishga, ular endi baribir hurmat juda etikalari kuchli odam, ular xijolat bo'ldilar, o'tirib gaplashishga. O'sha momentda men yerga o'tirib oldim. Tushunasizmi? Men shunaqa odamman. Men shunaqa hurmat qilaman. Amirapani ham juda yaxshi ko'raman, hali ham hurmat qilaman. Butun boshli O'zbekistonning birinchi raqamli Qalampir o'z saytida ikkita katta maqola chiqarkandi. Nedorozumeniye, g'alati-yu. Na, nedorozumeniye. И дальше ham chiqishi mumkin. Dalshi bilib turib ham chiqarishim mumkin. Demak, ehtiyotroq bo'lishimiz kerak hammamiz. Tushunasizmi? Lekin Amirapa o'rgatgan menga boshqalarni ayamaslikni. Amirapa o'rgatgan. Yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Xo'p. Hatto SMS yozdim. To'yimga chaqirmoqchiman, qattasiz, men taklifnoma bergan boraman desam, menga javob kelmadi. Yo'q, siz o'zingiz sizga shunaqa munosabat qilgan odam kechiramidingiz? Kechirib ketaman, istasin. Men yuzimga gapiradigan odamlardan men aniq qilmayman. Kechindimi? Sizga gapirish bo'lmaydi. Qarang, Amirapan meni olib chiqib Facebookda, Amirapan meni skriptdan olib, skriptga solib haqorat qildi. Men uni kechirmayman, u bilan dushman bo'lib yuribman. Tushunasizmi? Iflossan, skriptsan dedi. Eshitganman bo'ldim bu gapni. Men uni haqorat qilganim yo'q-ku. Tushunasizmi? Lekin men bu gapni o'zimga olganim yo'q. Men bu gapni men qabul qilganim yo'q. O'sha paytda bir hayajonda yoki bir stressda gapirgan gapi deyman, vse o'tib ketdim.
Men aytdim to'yimga taklif javob kelmagandan keyin Qobil aka, Qobil aka dedim. To'yga taklif qilmoqchiman, nima qilay, yaxshi ko'raman desam o'zingdan o'tadi opa, kechirishi bilmaydi deb aytdilar. Bilmasam qamardi, ani bir yilani olib bir yilga uradigan dedilar ular ham. Bilarlar-da xarakteri o'zidan bir yilani olib bir yilga uradigan. Yozibsan, javob kelmagan bo'lsa nima qilasan? To'yini o'tkazaveradi. Nima qilasan dedilar. Keyin men ham bormadim. Lekin qatga borsam men doim uvajeniya bilan hurmat qilib gapiraman hamma joyda. Mening uchun eng zo'r hozir prodyuser, televizionshik prodyuser. Endi psixologlik men faoliyatlar bilan shug'ullanmayotdilar. Men shu yerdan bitta gap aytaman. Psixologlik faoliyatlar bilan shug'ullanmayotdilar. O'zingizni kechiring deyotdilar. Atrofdagilarni kechiring, unutishni o'rganing. O'rganing, marhamat. O'zingizdan bo'lsin ustoz. Boshlang. Nima to'sqinlik qilyapsiz? Qamariddin, o'sha Qamariddin. Qamariddin ko'rganini gapiradi, yozadi. Qamariddin ko'ryaptimi, innamasdan o'ta olmaydi. Bu siz meni do'stligimni shuncha qabul qiling. Agar meni bir narsaga ko'z yumib, mana qilib o'tishim uchun do'st bo'layotgan bo'lsangiz, lutfan men bilan do'stlashmang. Ha, agar siz o'zingiz gapirgan gapga boshqalarga o'rgatayotgan narsaga men aynan bitta odam aytmayman, hammaga tegishli bu. Hamma motivator psixologlarga tegishli. O'zingiz hayotda boshqa odam bo'lib chiqib olib, boshqa narsani upakovka qilib gapirayotgan bo'lsangiz, odamlarni aldamaysiz, sizni hamma ko'rib turibdi atrofda kimligingiz. Men ham nafaqat Amirani, qolgan ko'p psixologlarni. Amirapam emas, Amirapam yana aytaman, Amirapamga qaytyapsiz. Amirapamga keladigan bo'lsak, men kechirish haqida hozir Amirani gapirdim. A, yo'q, kechirish emas, yoki men kechirim so'rayotganim yo'q. Yo'q. Men kechirim so'rayotganim, men kechirim so'rayotgan ish qilganim yo'q. Yo'q, birovni ham eshitmaydi. Agar siz men gapimni bo'lyapsiz. Men hozir uje asabim buzilyapti bu masalaga kirganim sari. Agar mana men shu yerdan vizif tashlayapman. Amira Rashidova meni men bilan Telegramda bir-birimiz bilan SMSlashganimiz darajasida ukamsan. Sen meni ukamsan degandagi darajada hali ham ukasi deb bilsa, chunki biz bilan xodim rahbar o'rtasida anaqa bo'lmagani, biz men haqiqatda opamdek yaxshi ko'rganman. Yaxshi ko'raman hali ham. Men vizif tashlayapman. O'sha unutish jasoratlari o'zlarida bo'lsa, men любой bitta kunda iftorlikka tayyorman ular bilan. Mashalloh. Amir opam mening ilhom qaynog'im bo'lgan mana. Jurnalist bo'lib to'r varo narsa yozmagan bo'lishlari mumkin. Lekin juda ko'p jurnalistlarga ideya berardi. Yo'q, men bunga 100% ishonaman, chunki men juda ko'p taklif qilganlar ishga, juda ko'p ideyalar berganlar. Hattoki o'sha zo'rta bilan kechimga ham qanaqadir ozgina gapi ham shu qizga sababchi bo'lgan. Yaxshi ko'raman. Ha, lekin hozir motivatsiya berish usta bo'lib ketishgandek hamma. Yo'q, o'zim Amir opam eskidan ustalar. Cho'kib qolgan odamni shunaqa uyg'otadi, bilasizmi? Juda ustalar. Aytmoqchimanki, motivatorlar, psixologlar chiqyapti-da. Eri bilan munosabati faqat kadrga bo'yapti-da, tushunasizmi? Taniyman. Ko'plarni taniymiz. Baribir ham ko'plarni eshitamiz. O'ziga psixolog kerak ularni. O'ziga psixolog kerak-da. Вот, без комментариев. Просто o'ziga psixolog kerak ularni. Afsuski, dunyoda eng yaxshi biznes bo'lib qoldi odamlarning chustvasi bilan o'ynash. Ana. Oldin folbinlik zo'r biznes edi, bilamidingiz? Bilib olardi, 3 ta bolangiz bor, dedi. Bittasi bebaxta, dedi. Ha, u tupoy, hammasi baxtli bo'lmaydi, u prekrasno. Ishingizni to'g'ri ketyapti, dedi. Eringiz bilan atnashingiz yomon bo'lsa, yaxshi bo'lsa ham yomonga tiqib qo'yadi, yomon ha, deb. Nimaga? Uni oldiga bekorga kelmagani ma'lum-ku. Tushunasizmi? Ha, bitta qarindoshimga bitta zo'r psixolog tavsiya qildim. Bordi. Oxir telefon qalay desam, bu nima bu? Ammamdan, xolamdan eshitadigan nasihatni eshitib chiqdim men, dedi. Zo'r ta'rif berding, zo'r. O'sha joyda qol dedim, borma boshqa dedim. Xo'p, siz g'ashingiz kelmayaptimi? Agar aytganingizdek, O'zbekiston eng zo'r prodyuserlardan biri shunaqa motivatsiya berayotgani. Inson omiliga yo'naltirilgan prodyuserlik bo'lishi mumkin. Tushunasizmi? Chunki insonni uyg'otish ham bu prodyuserlikni bir turi o'zi aslida. Amir opam uyg'ota oladi. Chunki u bu ishini o'zi bilmagan holatda motivatorlik deb atalmagan bu o'sha paytda shu ishni qilib o'tirgandi ishxonada. Ishxonada juda ko'pchilikni uyg'otgan. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, motivatorlik faoliyati bo'ladimi, televideniyadagi faoliyatim bo'ladimi, men hammasini qo'llab-quvvatlayman. Muhim narsa, men uyda o'tirib qolgan ko'p o'zimizdan dekretga chiqib uyda o'tirib qolgan ayollar ham bor-ku. O'shalarga ham ish berib, o'shalarni ham motivatsiya qotdi. O'sha atrofdan boshlanyapti-ku. O'shuning uchun men eshitmayman to'g'risi.
ko'rmayman. Uyimdagilarga ham ko'rishiga zapret qo'ygan joylarim bor. Ayrim fikrlarga qo'shilmayman. Ayrim emas, ko'p fikrlarga qo'shilmayman. Lekin boshqa ayollar kuzatishga qarshi emasiz. Kuzatishiga emas, motivatorlik faoliyatini olib borishiga qarshi emasman. Olaversin. Uyg'onmagan odam uyg'otsa zarari yo'q. Lekin o'zi uyg'oq odamni battar jo'sh qillantirib yuborishi savollarga olib kelishi mumkin. Boyga podkablochnik darajasiga olib kelib qo'yish kerak emas. Tushunarli. Oltin olov bilan, ayol oltin bilan, erkak ayol bilan sinaladi deyishadi. Sizni ham ayollar bilan sinashganmi? Sinalganmisiz? Aytganingizdek ustozlaringiz ham sinalgan ayollar bilan. Bitta tanishim keldi-da, ayol kishi. Magazinimiz ochilishiga, bolalar poyabzal do'konimizni ochdik-da, ketayotgan deb gap aytibdi. Men vashu kutmagan odamman. Meni haqiqatda u ham 15 yildan beri biladi. U seni qizlarni oldi, kurish kerak ekan-da, deydi. Nima bo'ldi? Savol. Birinchidan, bizni 15 yillik tanishing, bizdan bir tinga olmayapsan, deydi. Ani qizlarni oldi, umuman ham boshqa odamsan, deydi. Men o'zimga nisbatan bu gapni umuman kutmadim. Ha. Men ham nima dedim? Aytaman. Aytadi-yu ani. G'ulam xotinbozman, xotinlar g'ulamboz deb. Siz uylanmasingizdan oldin farzandli bir ayolni yaxshi ko'rgan ekansiz. Yo'q. Yo'q. O'sha ayolga nima uylanmagansiz? Bu menda qizil chiziq. Men hech qachon bu men tarbiyam men anaqa menga to'g'ri kelmaydi. Har qancha do'stlashishim mumkin. Har qancha yordamlashish mumkin. Lekin boshqa sevgi deb o'ylagan, chet tili shunaq deb o'ylagan bo'lishi mumkinmi? Mumkin, o'ylashim mumkin. Lekin unaqa manaqa bermagansiz ularga. Hech qachon, hech qachon niyat nima deydi? Bu u niyat bo'lishi uchun u narsa o'zimda uyg'onishi kerak. Kimgadir bu umidni berish mumkin. Bizdan ko'rsatuvdan ikkinchi nomi Erbemon, jon bermon. Endi oilangizga kiramiz. Hayotingiz, o'zingiz hayotingiz ko'rsatishga, shu haqida gaplashishga harakat qilib ko'ramiz. Qanchalik ochilishingizga bog'liq. Birinchi, qanaqa turmush o'rtog'ingiz bilan tanishgansiz? Sovchi orqali tanishganman va uchrashuvga xohlamasdan chiqqanman. Ishim juda ko'p edi, onam menga uchrashuv tayinlab qo'ygan bo'lganda, uchrashuvga xohlamasdan chiqqanman. Nima bugungi kunda nima men nasib ko'ramaysizlar? Menga turmush o'rtog'idan ham burun shogird kerak bo'lgan. Necha yosh bo'lganlar ular? Mendan 7 yosh kichkina bo'lganlar. O'qituvchi bo'lishingizga arziydi. O'zi ham o'qituvchilikda, filologiyada, ingliz filologiyasida o'qigan. Ko'rgazori dunyoqarashi keng, ham fikri bor. Birinchi uchrashuvda qaror bermaganman. Birinchi uchrashuvda albatta endi urf-odat boshqa deyshadi-yu, lekin men bu urf-odatni hammaga nisbatan qilardim. Hammaga emas, endi xafa qilmaslik uchun chiroyli munosabatda bo'lardim. Ya'ni ko'nglini qoldirmay, yoqmading deb turib ketmasdim, deb 1 soat, 1 yarim soat obязательно o'tirardim. Keyin albatta o'sha shirinlik berganman, o'sha birinchi uchrashuvda olib kelib turishgan. A shirinlik berdingiz degani bu rozisiz degani bizada. Azgincha roziligimni belgisi sifatida. U rozi bo'lganmi qiz o'zi? Men uni roziligini so'ramaganman. Siz rozi bo'lsangiz bo'ldi bo'lgani. Men shu darajada uverim bo'lganman o'zimga. Menga kimmi eshigini taqillatsam qizini beradi degan uverimsiz bo'lgan. Albatta, uni ham o'ziga yarasha talablari bo'lgan, ko'yini bo'lgan, u ham rozilik berishi nuqtai nazaridan, lekin meni o'sha paytdagi dunyo qarashim, men qaysi ishni taqillatsam qizini beradi degan. Masalan, men tanlashimda degan. Shu darajada uverimsiz. Lekin ishoning unaqa emas. Skromnost. Baribir odam qo'rqadi, jurnalist, mayda gap bo'ladi, bo'ladi, talabchi bo'ladi, balobatda. Men videolarimni ko'rib chiqib, ayniqsa atrofida buni vasha ayollar ko'p ekan deb, masalan qo'rqishgan. Lekin men u qo'rquvni oldiga olib kelganim yo'q hali. Ya'ni bu qo'rquvlarini birontasi hali isbotini topgani yo'q. Qizlar bilan bog'liq joyi hali isbotini topmadi, lekin xarakterga bog'liq joyichi. Qizlar bilan bog'liq joyi qanaqa isbotini topmadi? Qizlar hali ham bor atrofimda, ayollar juda ko'p. To'y kuni kelib o'pishib ko'rishibdi men bilan. Shunaqa narsa bo'ldi, zaksdagi voqeani aytib beraman. Uchrashuvdan endi o'tib ketdik. Menimcha, uchrashuvdagi eng muhim signal birinchisi to'rtni ko'rib ketuvdim. Qarang-da, odam ko'ngliga solganmi? Bitta joydan to'rtni ko'rib ketdim-da, yordamchimga aytdim. Agar qiz yoqsa, to'rtni olib kelasan dedim. O'sha to'rtni. Hozir men uni olib erita o'tirmayman. To'rtni keyin tez to'rtni olib keldim, olib keldi, berib yubordim. De, keyin keyingi chiqishimizga piyongul oldim. Bu uje ma'lum degan. Men hech kimga piyon gulni bermayman. Men uchun qiymati juda ham yuqori. Piyonami? Piyon. Eng qimmat gulda endi qarasiz bugun bozor. Qimmatligi nuqtai nazardan emas, men uchun juda ham qadrli. Men qish bo'lishiga qaramasdan gulni topganman o'sha paytda. Men uchun boshqacha, meni uchun qiymati juda ham yuqori. Piyon gul bermay qo'yibmanmi hozirgi kunda? Demak, sen kamchiliklaringni to'g'irlashing kerak deb aytaman turmush o'rtog'imga. Hali ham berasiz guldan. Da. Piyonning qiymati shunaqaki, tarixi bor. Men doda buvim, onam ota-onalari juda ham bir-birlarini hurmat qilib, ardoqlab yashashgan. Siz degan gapligi umrlarini oxirigacha sanga bormagan. Men dodam buvimga atab piyon gul ekkanlar.
Ve o her yılı 5. mayga açılardı bu mutlaka günlerde. Katta bog, fakat piyon. Fakat piyon. Benim için o şu kadar kıymetli. Hmm. Ben buğumdaki, dadamdaki aile kuruşu haklıyım. Niye tezgirdim? Ve piyonunu aynen umurumda hiç kimge piyon vermeyeyim. Hmm. Ne bir okuduğum, ne bir ya kadirli insanım. Ve hiç kaysa ayolge piyon vermeyeyim. Hmm. Hiç kaysa ayolge. Ayolizden başka? Ayolumdan başka. Hatta onamge hem piyon gül vermeyeyim. Hatınızı koyu basma onizden üstündüp, yok o üçünmez. Dadamını buğumge kursatken kıymetlerini biliş üçün. Onamdan üstün koyupmaz, o asla ona kabul müydü? Dadamını buğumge kursatken hürmetlerini kursatış üçün kliyapman desem bu. Piyon iki de cöyge baradı. 5. May günü. Bu yüzge. Ve Kabristan'ge adatta barıp kosam bunu hemen biledi. Oniz bilen turmuş ortağın ortası konflikt buldu. Kanak çıkı da tuvacatta. Kıttan işte siz. Hama öyle de buladı. O puşki galdiz de oyladım ben fazla. Yo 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 yo. Hama da buladı. Ketan. Ona. Yo bu hama bolan ki ona. Lekin. Ben kanaka çıkıp gitmem mi? Ha, o şey vaziyette. Uni hem hafa kımasından. Yok ki mecbursan çileşke bu midi. İkinci konflikt çıkadı. Oz ozudan. Kigin oyun bilen konflikt unutuladı. Ula bir kamanda buluşadı kigin. Mani ovutuş için. Zor. Yani oyum tinch yashay qolsin buladi. O'zlarining onalar bechara nima qiladi? O'zini konfliktini unutadi-da, o'g'lini o'tishga harakat qiladi keyin. Ana yopishtirishga. Lekin boshlab olishadi. Ha. Shunaq. Zo'r. Qattan ishtizdami? Hammada bo'ladi-yu. Da. Kunda-kunara bar-bar. Ayniqsa qaynida kelin birga yashayapti, to'g'rimi? Da, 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 da. Albatta. Hop, bitta narsa, nimadan ko'proq chiqadi ikkita ayol o'rtasida? Silarni? Yo'q, bizda ko'proq degan narsa yo'q. Asobinni bilasizmi? Oyim bilan shahzodani turmush o'rtog'im o'rtasida konflikt chiqmaydi. U konflikt sababchisi men bo'lib qolaman. Meni kaprizlarim. U meni kaprizlarimga chidolmagan holatida buni boshqalarga sezdirib qo'yadi. Bo'lishi mumkin-da o'sha holatda. Nima eringa qarab sen jahl qolsan degan narsa bo'ladi. Yo'q, jahl qilmas. Bizda ham kelin bormi? O'zim ham kelinman. Hech qaysi onaga yoqmaydi o'g'liga jahl qilib bu yerdagiligiga olib chiqishi. Qiyin bu. Chunki uni o'g'li tarbiyalab bizga berib qo'yishgan. Shunaqa joylari bor. Men kaprizniroqman ko'proq. Shunga arzimayman. Voy to'g'ri. Men ku bu. Alavadin. Ne, kechirasiz. Men bilan yashash qancha yomon bo'lsa, men bilan yashash shuncha va ikki barobar yaxshi. Kayf. Men bilan yashash. Kutilmagan joydan chiqib keladigan surprizlar. Va kutilmagan joydan chiqib keladigan surprizlarim musibatli surprizlar bo'lishi ehtimoli ham yo'q emas. Buni doim aytib kelaman. Ana sinalmagan ot sirtidan o'tma deyishadi-yu. Bitta kuyovimiz bo'lardi, o'sha bitta jigarimizdan ko'p urardi, lekin shunaqa sovg'alar. Yo'q, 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 urush. Yo'q, aytmoqchimanki, siz pixil bilan ko'rsatasiz, o'shani xarakter bilan ko'rsatasiz-da. Shoira opa bitta narsani aytaymi? Ba'zan katta gapirib qo'yaman-da, shu odatim bor. Uylanishimdan oldin aytganman-da, ko'p narsani, ko'p odamlarning hayotida, opammi, akammi, qarindosh urug'ini, boshqani hayotida ko'r, menda shu narsa bo'lmaydi deganman. Adam aytardi, katta gapirma, katta non tishla deb. Bo'ldi, xudoga shukr. Otalar 100% to'g'ri gapirar ekan. Ben etemende bu miydi diyen narsalı bularken bu miydi deme bunu yapmadı diyor aldı inkiler diyor şuna kadar lekin endi buluşu deyem kanakıca Xudoga shukr juda yaxshimiz yaxshi yashaymiz hamma tarafdan bir-birimizni qo'llab-quvvatlashga u ko'proq menga qo'llashga harakat qiladi ayol kishi vazifasi ham shuni bo'yniyman menimcha omadli erkakni oldida mutlaqo büyük ayol turadi deydi-yu büyük emas büyük bo'lishi kerak hozircha u büyüklikni oyim qildilar. Men aytaman, men qachon eshitasiz? Seni bolalaring eshitadi deyman. Adam ham oyim eshitmagan, hozir biz jonlarga aro kirvamiz. Hozir endi o'shanda yuziga ko'rinasan bir sani u bolalaring eshitadi. Konfliktsiz yashab bo'lmaydi. Masala siz bu konfliktlarni qachon qay darajada qabullanishingizda. Men mayda detal uchun ham kurashadigan odamman. Chunki detallardan iborat hamma narsa. Turmush o'rtog'ingiz oliy ma'lumotli filolog. Birinchi savol, nimaga ishlatmaysiz? Ikkinchidan, ishlamasa pul olish oldi berdi er-xotin o'rtasida qanaqa bo'ladi? Turmush o'rtog'im chunki bizlarning erkakli, o'zbek erkakli. O'qishini bitirib olishini kutdik, hatto farzandli bo'lish uchun ham. Xo'p, pul berish qiyin bizlarning erkaklarimiz. Ishlash tarafdoriman va hatto men o'zim hurmat qilgan ayrim ayollarga shogird berish tarafdori bo'lib turibman. Xo'p, turmush o'rtog'ingizga ko'rsatuvimizda 5 ta rahmat aytish kerak. Nimaga rahmat aytgan bo'lardingiz? Hali vaqtli. Men nima qilaman aytib? Men onamga aytmagan rahmatimni hali 5 ta narsaga onamga rahmat aytmagan. Xo'p, oningizdan boshlaylik, keyin unga bitta-ikkita qo'shib yuborasiz. Yo'q, yo'q.
biz qilayotgan ishlarimizni o'zimizni majburiyatimiz va mas'uliyatimiz sifatida qaraymiz. Buni ne'mat sifatida emas. U menga berayotgan ne'mat, yo men unga berayotgan ne'mat sifatida emas. Bu oilada qilishimiz kerak bo'lgan majburiyat. Agar rahmat etish kerak bo'lsa, yillar davomida sinalgan sabriga rahmat etishim mumkin. U uchun u yillarni kutishimiz kerak. Menga sinalgan sabri uchun. Tushunasizmi? Bir xil joyda fikrlaringizcha, bitta fikr, bitta fikringizga to'g'ri kelmaydi. İçimde ikki odam yashaydi. Biznes bilan yashash qiyin. Ko'rsatuvlarda ham, boshqa ko'rsatuvlarda ham xuddi shunaqa. Men o'zimni xato kamchiligimni juda ham yaxshi bilaman, lekin boshqalardan ustun joyim juda ko'p. Men qilsam pismayib qilmayman, shoirapa, to'g'risini aytaman. Nima qilaman yashirib? Yursam yuryapman deyman. Tursam turyapman deyman. Men pismayib qilmayman, o'ziga ham aytganman. Uchrashuvdagi asosiy qo'ygan talabim nima bo'lgan bilasizmi? Men bilan gaplashmasdan turib xulosa qilmayin deganman. Bir ayolni uydan chiqib ketayotgan bo'lsam ham xulosa qilmayin deganman. Tushunasizmi? Ikkinchi xotin masalasiga qanaqa qaraysiz? Men bir uni pastelga aralashmayman. O'zingiz xo'ch 3-chi, xo'ch 10-chi. Bu faqat pastel emas. Hammani ko'ngilga buyruq berib bo'lmaydi, shoirapa. Mas'uliyat qatta qolib ketdi, hamma ko'ngil bilan ish qilsa. Ko'ngilga buyruq berib bo'lmaydi. Va vijdon degan narsa bor ko'ngilni oldida. U farqli narsalar. Farzandlarini boshi mung'ayib o'sishini istamasa, buni vijdon yuki deb bilsa, ha, qadariga Alloh yozgan qadariga ko'nib yashashi mumkin. Ya'ni o'sha erkak yoqmasa o'sha erkak bilan, o'sha ayol yoqmasa o'sha ayol bilan yashashda davom etishi mumkin. Alloh yo'lda bolalar uchun. Bunini burishtirib bo'lsa ham yashaydi-da, ya'ni bunni sassiq deb kesib tashlamaysiz-ku. Shunaqa gap. A bizani o'zbekchilikda bu narsa juda ustun. Juda ustun. Juda ko'p oilalarni bilaman, men majburiyatdan yashaydi. Juda ko'p oilalarda. Endi kimni uyidan nima o'tayotgan to'rtta devori biladi. O'zingizdan kelib chiqib gapiring. O'zingiz shu qarorga qanaqa qaraysiz hayotingiz davomida? Men kelmadimki, shoir opa, men sizga nima bugun intervyu beraman? Nima 2 yil oldin so'raganingizda intervyu bermadim? Men o'zim tayyor emasman. Chunki men o'sha narsani yashashim kerak edi-da. Men yashamagan narsalar haqida gapirish, kechirasiz, jurnalistikangiz yarmidan ko'p 18 yashar bolalar bo'yotib chiqib olib oilani muhokama qilayotgan. Bir narsa show qilib. Aytganingizda, ikki men sinfdoshlarim esimda. Hali o'zi bitta piyozni boshini yulmasdan turib, oila ota-ona haqida muhokama qilayapti. I'm sorry. Eshiting, bitta bo'lib. Men ota bo'lib otamni tushunmayapman. Qalampir o'ziga shu muammo kelsa, demak, tegmaysizlar bu muammoga. Voy, menga rasa kelgan. Ha. Menga voy, kimlarni kelgan yana? Oh. Ah, tilim bo'lsa e'tiborsam deydi-yu shu joyda. Yo'q. Aralashmayman. Aralashmayman. Lekin o'sha otalar ham unutib qo'yish kerak emas. O'zini farzandini anta boshqa xotin topgandan keyin. Hallo. Siz kimmisiz? Keni tanishamiz. Masodiqova studiya shunchaki studiya emas, balki 140 kvadrat metrlik professional maydon hisoblanadi va bu studiya foto, videolar tasvirga olish uchun mo'ljallangan bo'lib, 10 dan ortiq tematik zonalar mavjud. Bu studiyada filmlar, reklama roliklar, webinarlar, intervyular, onlayn translyatsiyalar, fashion syomkalar, kiyimlar kolleksiyasi va albatta oilaviy arxiv uchun juda qiymatli bo'lgan suratlarni olish mumkin. Qamardim, bu ham jiddiy mavzu. Hozir menga tegishli emasni sezam, xafa bo'laman. Yoshlarni, bugungi yoshlarni shu narsaga kirib kelishib. U narsa birinchi do'st bo'lar ekan, keyin dushman bo'lar ekan, keyin siz xo'jayin deb boshqarar ekan. Bu bugungi kunda o'sha yomon illat. Tabletkami? Masalasi. Va o'sha kecha o'sha qalampir o'rganib chiqqanimda ham mavzularini siz bilan o'sha olib chiqqan o'sha mavzular haqida sizdan so'raganimda bu narsaga unaqa urg'u bermaganmi degansiz. Lekin bu bugungi kunda urg'u berishlik juda ko'plarning oilasini quritibdi. Juda ko'plar bola shizofreniy toma ketib qolishgacha borishyapti. Men o'shdagi klinikalarga borib ko'rdim. Bir paytlar u klei xillashardi, bilamiz dedi. Bu hali ham bor. Puli yo'li klei xillaydi, astag'fir. Hali ham bor. Bor. Ya, demak siz yoshligingizda ham bo'lgani, meni yoshligimda bitta eshitgan narsam nasha bo'ldi. Boshqa narsa eshitmaganman-da, lekin hozir shunaqa ichi tabiiy narsa, tabiiy narsa. A bu ximiya. Undan chiqib ketish, undan sog' chiqib ketishi imkoni juda ham kam. Shu mavzu hech sizni qiynamaganmi? Bunaqa mavzular ko'p meni qiynaydigan. Bitta juda yaxshi bolani tanirdim. Pastda bilda ko'rishib turardik ishxonamdagida. Juda taniqli odam bu. Oila a'zosi. O'zini osib qo'ydi-da. Shuni orqasidan. Ertasiga yo'q. Kecha ko'rdim. Qani, shunaqa bo'ldi. Nimaga?
anaqadan lotereya o'ynab yutqizib qo'ygan. Kompyuterni igra bor-ku. Unaqa hayotiga zarar berayotgan bo'lsa, aldamchi narsalarni deb hayotiga zarar berayotgan. Yo'q, men shunda. Bu ham bitta narsa, bitta turi demoqchiman. Ya'ni odamlar tabletkani ham boshida bezalar, bir kun tabletka ichish to'xtatsam bo'ldi, hamma narsadan chiqib ketaman deb kirgan. Bu ham kompyuterni bitta o'chirib qo'ysam chiqib ketaman deb kiradi-da. Chunki hamma narsani chiqib ketishini oson deb kiriladi odatda. Birinchi o'chirdi shoirapi bitta zo'r ip uchini beraman. Men hatto oilamizda shunaqa tartib intizom sen falonchini o'g'lisan, pistonchini navarasisan, sen shayx filadansan degan narsa shunaqa uqtirilganki, hatto ko'chada qizlar bilan ortiqcha nimadir holatlar bo'ladi-yu endi. O'sha darajaga borishgacha o'zimdan o'zim uyalardim. Kimdir meni ko'rib qolsa, ota-onamni oldida nima degan odam bo'laman deb, tushunasizmi? Yoki bolalikda bo'ladi sigaret, boshqa o'shunaqa shu darajada o'zimdan nafratim kuchayardi shu narsada. Men oilamga to'g'ri farzand bo'lmaganmi? Ota-onam mehnati, chunki biz sizlarni halol mehnatimiz bilan boqyapmiz. Biz sizlar uchun harakat qilyapmiz, biz sizlar uchun yuribmiz degan narsani doim o'qitirib kelishgandi. O'sha mas'uliyatini hisobiga noto'g'ri yo'l birinchi o'chirdi oilada bu narsa boshlanadi. Endi jamiyatda o'zidagi mana bu narsaga keladigan bo'lsak, o'rtoqli hani 31 dekabrda taqra tuqur salyutlarni ko'rdik. Qattan kirib keldi bular. Agar kurashilayotgan bo'lsa, davlat kurashayotgan. Davlat kurashayotgan bo'lsa demoqchiman. Endi o'sha tabletga ham qattan kirib kelyapti. Ana, men mashina. Men uzoqdan kelyapman-da masalalarga tushunasizmi? Qattan kirib kelyapti. Shunaqa. Qattan kirib kelishi. Qattan dostupni bu narsa bo'lyapti. U nih atkuda takoy duh sotyapti. Tushunasizmi? Qayerdan bu jasorat? Men bilaman bitta ikkita joylarni eshitganman. Faqat o'sha narsa uchun ishlar ekan o'sha aptekalar. Uni takoy 4-5 ta narsani taxlab qo'ygan, faqat shu uchun ishlar ekan. To'rtam aytibdi. Men bitta ikkitasini hatto joyini ham berganman, qatta shunaqa sotilayotgan bir necha yil oldin. E'tibor ham qilishmagan o'sha organlarga. Keyin mana hozir o'sha adolatli odamlar o'tirib, bundan bir necha yil oldingi gap aytaman, adolatli odamlar shu o'tirib, shu sohalarda ham shu tutilyapti. Ani kuni hamma aytadi, nima ko'chada reyt ko'p deydi. Namcha, nima soqqa qilyaptimi, yana bitta bunyodkor qurilyaptimi deb bir payt deydi aka. Tushunasizmi, yana bitta bunyodkor qurilyaptimi? Yo'q, bunyodkor qurilayotgani yo'q, bir soat yonida turdim o'shalarni. Bir soat turdim, qor yog'i yotibdi. Chiqib kelayotgan narsalarni ko'rsangiz. Ko'zim bilan ko'rdim men. Nimaga turdim bir soat? Meni reytga hech kim chaqirmadi, meni ham to'xtatishdi. Meni boshqa hujjatim joyida emasligi uchun o'sha paytda hujjat uchun to'xtatishmagani aniq. Hujjatim joyida emasligi uchun meni yonimda unaqa narsa chiqmasligini ham ko'rib turishdi. Meni tintuv qilishmayapti. Boshqalarni tintuv qilishyapti, o'zi shubhalan bilyapti ular ham. Shu men aytdim, oson emasligini ko'rdim shularga dedim. Ich chiqib kelyapti deb, o'sha tabletkasi ham chiqib kelyapti. Pichog'i ham chiqib kelyapti. Qurol deydimmi, shunaqalar ham chiqib kelyapti. Ko'zim bilan ko'rdim mana Olmazor rayonida. O demak, bor. Istalsa kurashilinadi. Istalmasa yo'q. Kimdir bolasi juvarmay bo'lib ketaveradi va bu juda ham ko'p. Endi juvarmay bo'lib ketmasligi uchun ko'zini ham ochish kerak odamlar ham. Har narsani tabletka ekan deb nosotganday o'tirmay. Nosdan hech kim o'zini jinni qilmaganda. No da, endi bu zamonaviy dunyoni yangi qurollaridek bu. Bitta narsani bilishligi kerak, jamiyat axloqsizlashishidan, parokanda bo'lishdan manfaatdor kuchlar doim bo'ladi. İçimizde bo'lmaslik mumkin tashqaridan turib. Xotiningiz bilan baxtsiz hodisa bo'lgan ekan, unga siz sababchi bo'lgan ekansiz. Yo, yo, men emas. Nima bo'lgan? U ham telefonimga kelgan, hozir telefonimni ochaman kelgan savol. Shu narsani aniq qilishdi. Yo, baxtsiz hodisa emas, juda og'ir baxtsiz hodisa emas. Tug'ilgan kuniga surpriz qilish xohlagan turmush o'rtog'im, o'shanda xlapushka. Xlapushkani endi juda soddada, o'ynab o'tirib, to'g'risini oldimmi deb tekshirib, hali tug'ilgan kundan bir kun avval o'ynab o'tirib, buraganda nima ekan deb. Ko'ziga ochilib ketgan qopqog'i shu yuziga mana shu tiga qoshiga anaq qilgan. Yo, unaqa og'ir zarar yetmagan. Ko'z egasi bor deshadi-yu. Men aytdim, tug'ilgan kuningiz zo'r surpriz bo'ldi, Shahzod. Birinchi tug'ilgan kuningizda sen bilan. Sen bilan yashash apasni ekan dedingizmi? Sen bilan nishonlaydigan birinchi tug'ilgan kuningiz zo'r surpriz bo'lgan degan. Eng qizig'i buni tashkilotchisi, ishtirokchisi oyman bo'lganlar. Aha, yo'q. Klapshkani o'zligi zakaz qilishib, borib olishib Shunarli, sayt orqali qancha pul topasiz degan bu ham mani savolim emas. Yaxshi pul topaman.
Zor pul topdim. Xo'p, oldin qancha topgansiz de? Hozir. Oldin ham zo'r topganman. Hech qachon ehtiyojmand bo'lmaganman. Voya etdingiz. Zo'r avtobusga pul olib, hech qaysidir korxonaga ishga borgansiz. Yo, ishlagan paytim hech qachon ehtiyojmand bo'lmaganman. U paytda ham ota-onamdan pul olishga uyalardim. Ota-onamga telefon qilib, uyda pul qatta turadi deyishga uyalganman. Qatga desa, men ishga joylashish uchun birinchidan ishlashimni xohlashmagan. Ya'ni masalan, bironta katta ish bo'lganda, katta insonlar aybini qo'rqib bekitganmisiz demoqchilar menimcha. Bo'lganmi? Hamas, men chiqarmasam ham chiqib ketadi. Hozir unaqa narsa juda kam. Men chiqarmasam chiqib ketadi. O'shaning uchun unaqa narsa juda hech islomiyman, aniq bitta holat. To'g'risi. Chunki men chiqarmasam bab chiqib ketadi-da. Hammani og'zini birdaniga yopish mumkin emas. Ba'zi bir mavzularni gapirayotganlarda xavotir olaman. Bunga bunaqa mavzularni ochiq-oydin gapirishlari oila a'zolariga qanaqa qarashadi? O'zingiz oila a'zolari. Shu oila a'zolari men shunaqa efirlarim chiqadigan kun ota-onam ko'rishmasin deb turaman, chalg'itaman. Xalqimiz qanaqadir qo'rqoqmi, bilmayman. Hattoki o'zim oddiy Salimboy qizi Nilufar Abduvaliyevani olib chiqqanimda, otasi haqida gapirganda, bir 5 kuncha bitta qarindoshim telefon qilgan, prikol qilib, halol chiqib ketishmadimi sani debdi. Ertadan odamlarimiz o'rganib qolgan bunaqa narsaga. Hozir unaqa zamon emas-ku, to'g'rimi? Yo'q, endi odamlarga bog'liq qanaqa zamon bo'lishi. Qamardim, men Qamardim bilan syomka qilaman deb anchadan beri tayinlayapman. Buni kimlargadir aytyapman va eng ko'pi va hatto siz haqingizda savol yo'llang deganimizda ham juda ham kibrli, manman ko'rinadi shu bola. Mana siz haqingizda so'rashdi. Men o'zimcha o'yladim, qanaqa ekan rostdan. 50 ga 50 deb men sizga baho berdim. Ularni u savoldan keyin hech o'ylab ko'rmagan ekanman bu bola kibrlimi, kibrli emasmi debdi. Menga doim aytiladi bu narsa. Sizga savol qilib yo'llanibdi-yu, men har qadamimda aytiladigan va men eshitadigan gapim bu. Lekin bu menda xarakter. Katta holatda xarakter. Kibr ishlatilinadigan joylari yo'q emas. Endi bu kibr deymanmi yoki o'ziga baho berish deymanmi, qiymatini bilish deymanmi, lekin har narsaga rozi bo'lib keturmayman, tiqilib keturmayman. O'zimni urvinim men juda ham yaxshi bilaman. Chunki meni bu mehnatim bilan kelganman. Avvalo mehnat, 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 bilim, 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 bilim. Kimdir bu narsaga olib chiqib qo'ygan joyi yo'q. Kim iddao qiladigan, men buni olib chiqdim, men qildim deydigan. Shuning uchun kibr masalasiga keladigan bo'lsak, qarshimdagi odam ezik odam bo'lsa, men unga kibr qilmayman. Qarshimdagi odam menga kibr qilsa, men unga kibr qilaman. O'rnini bildirish uchun, asli kimligini, loyiqlik darajasi. Lekin ko'p holatda bu ishni ham qilmayman, xarakter bo'lib keladi menda. Mani xarakterga yo'yin, kibrga emas, chunki mashincha kibri bor odam jannatga kirmaydi degan. Baribir ham qanaqa hayot tarzi olib borganimizdan qat'iy nazar, gapimni tugatib oling. Gapimni tugatib oling. Har bitta musulmon odam jannatni orzu qiladi-da. Shuni nazar tutib aytaman. Xarakterda bersak ham menimcha. Xarakteri o'sha aytaman-ku, menda kibrdan ko'ra xarakter nuqtai nazaridan kibr bor. Buni haligi ataylab chiqib siz hech vaqoingiz yo'q bo'lsa ham kibrlanib yurish degani emas, xarakter nuqtai nazaridan ayrim narsalar borki, odamlar buni kibr deb qabul qiladi. Masalan, men choyxonaga borsam ham go'sht kesolmayapman, men uni qo'limda ham naqib shilib yemayman-da. Men o'sha pichoq olib keltirib, pichoqni kesib yeydigan odamman. Chunki men shunaqa sharoitda, shunaqa oilada ulg'aygan odamman. Tushunasizmi? A buni tashqaridan ko'rishadi, voy bu o'zicha choyxonada ham shunaqa o'tiribdi, oltigarchilik qilyapti, buni kibr deb o'ylashlari mumkin. Yoki menga o'zini anaqaman deb kelgan odamga to'rtta savolini berib, muloqot qilib, o'zining joyini o'sha paytda ko'rsatishim kerak bo'lsa ko'rsataman-da. Siz joyingiz antda emas, men bitta, menga sakramang degan joy. Bu kibrmi? Bu o'sha odam joyini ko'rsatishmi? Tushunasizmi? O'sha ma'noda. Endi buni kim avvaloh, oxiroh yana aytaman. Men kimgadir o'zimni ko'rsatish uchun agar bilimim bilan kim bilandir bahsga kirayotgan bo'lsam, bu kimgadir o'zimni ko'rsatish uchun yoki kibrlanish uchun bo'lmaydi. Bu haqiqatan o'zaro anodagi bahsdagi sinashish, kuch sinashish bo'ladi xolos. Sizlarning ideallaringizdagi Qamariddin bo'lish uchun men charchab qolganman. Men qiynalyapman. Men o'sha idealdagi Qamariddin bo'lish uchun. Men harakat qilyapman, lekin qiynab qo'yibsizlar meni. Men o'zimdan chiqib qolganman. Va sizlar meni o'zimdan chiqardinglarmi, o'sha sizlarning ideallaringizdagi Qamariddin bo'lishga harakat. Keyin meni yashashdan ma'noyim qolmaydi-ki, mazmuni qolmaydi-ki yashashim menga. Men bilan o'shuning uchun ishlash qiyin. Hech kim men bilan oxirgacha til topisha olmaydi. Til topishdim degan odam xato qiladi. Qachon qatta portlashimni bilmaydi. Yig'ib turaman shoirapa. Ko'p odamni uzvordim. Butkul uzvordim. Birdan bo'lmaydi. Yig'ilib kel. U bilmaydi ham. U o'ylaydi, hali ham meni yonimda shu do'stim deydi menga qarab. Meni qo'llab-quvvatlaydi, meni
yanımda turibdi shu odam deydi. Lekin o'zi bilmay qoladi qachon o'zi borganini. Uzvarsam qaytmaydi. Lekin boy kibir masalasiga boshqa to'xtalmaymiz-ku. Men do'stlashadigan bo'lsam bor-ku, eng yaxshisi bo'laman. Men turmush o'rtog'i bo'lsam eng yaxshisi bo'laman. Men farzand bo'lsam eng yaxshisi bo'laman. Va kechirasiz, qolmayman yaxshi bo'lish bilan. Atvet. Atvet olmasdan qo'ymayman. Yo, Alloh yo'liga mayli, bo'la qoling degan narsa. I'm sorry. I'm sorry. Men atvetini olishim mana mayli. Siz qancha yaxshi narsa xohlaysiz, men ham shuncha egoistman. Men ham bir marta kelaman. Men nima sizni kayf qildirish uchun kelib yashab u yoqqa o'lib ketaveraman men. Mancha. Meni kim o'ylaydi? Men qancha boshqalarni yaxshi ko'rsam, shuncha o'zimni ham yaxshi ko'raman. Bazan yo'q bo'lib qolaman. O'rtadagi sog'inch paydo bo'lsin deb. O'zing paydo bo'lib, o'zing yo'qolib yuraversan-da deyshadi. O'zing dunyoing bor deb. Chunki o'sha balansga men keltirib turaman vaziyatni. Har kuni ko'rishsam ham, lekin bir odamga men shunday yopishdim, uni qo'yib yubormayman. Ishoning, qo'yib yubormayman odam. U odam yaxshi ko'rsangiz. U tugadi desa ham munosabatlarni. Bitta gapni bilib qo'ying, yaqinda ham bitta do'stimga aytdim-da. Sen men bilan o'rtoqchilik qilmasliging mumkin dedim. Lekin men qo'yib yubormagungacha mendan uzilmaysan bilasanmi dedim. Men dataga shunaqa o'zimga uveringman. Shu darajada uveringman. Men atrofimdagi odamlarni qo'yib yubormagunimgacha ular mendan uzilmaydi, uzila olmaydi. Men shunaqa tarix yaratadigan odamman. Men ularni yuragida qoladigan odamman. Ki agar ular menga shunaqa do'st bo'la olayotgan bo'lsa. Yaqinda bitta odam meni yomon uyg'otdi, oxirini shu bilan tugatish xohlayman. Har bitta odam atrofida shunaqa odam bo'lsin deyman. Kuz oylarida azgin depressiya kirib turaman. Shuncha kuchli bo'lmayin, shuncha kuchli ko'rinmayin, kuz oylarida azgin depressiya kirib turaman. Meni qachon depressiya kirib chiqqanimni hech kim bilmay qoladi. Hech kim bilmaydi. Bir odam bilan shu do'stlashib boshqa qildikda juda yomon menga og'ir botdi gapi, hali ham menga yomon alam qilyapti. Shunaqa ijodiy turg'unlik, depressiya demay, ijodiy turg'unlik kayfiyatiga kirib qolgan paytimda bir voqealar bo'ldi, ish bilan bog'liq voqealar bo'ldi-da, og'ir voqealar bo'ldi. O'shanda ijodiy turg'unlikka kirib qolganimda keldi-da menga. Siz efirdagi Qamariddin bilan farqli qilmardim ekansiz-da dedi. Men sizni kuchli odam deb bo'lim. Men ishonasizmi, men umrimda bunaqa gap eshitmaganman. Men jinni bo'lib qoldim. Va o'sha gap meni menga mani bilasizmi qanaqa uyg'ontirdi u gap. Va har kuni bitta odam bo'lishi kerak hayotingizda shunaqa sizni uyg'otadigan. U odam sizni hayotingizga kirib chiqib ketsa ham bo'ldi, iz qoldirib ketdi, tushunasizmi? Men har kuni o'sha odamning gapi bilan uyg'onmayman hozir. Har kuni nimadir qilishim kerak. Nimadir qilishim kerak. Bitta odamga men kuchsizligim ko'rib qoldimi yo o'sha qiynalgan paytim ko'rib qoldimi boshqalar ko'rish kerak emas deb. Shu ma'noda bugun siz bilan ham suhbatdoshlaringiz orasida eng yaxshisi bo'lishni xohlagandim. O'ylaymanki, yaxshisi bo'la oldim. G'ibat, tuhmat, boshqa narsadan yiroq suhbat bo'lishini xohlagandim. Menimcha ham shunaqa bo'ldi. Endi uni bahosini manimcha tomoshabinlar berishadi. Lekin mana umuman boshqa Qamar bilan tanishdim. Qaysidir Qamarni yaxshi ko'rib qoldim, qaysidir Qamardan qo'rqish kerak, qaysidirni yomon ko'rib qoldim. Bliznitsi emas, trizlitsi bo'lib ketdim. Lekin baribir ham kelib intervyuga rozi bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Bu intervyuimiz Ramazon oyida ketadi. Bitta ko'p urush janjalli bo'ldi, lekin bu Ramazondan oldin senga qilingan hisobga olib tomosha qilasan deb aytaman. Fursatdan foydalanib hamma butun xalqimizni, butun islom ummatini Ramazon oyi bilan muborakbod etaman. Necha Ramazonlarga yetkazsin va to'kin dasturxoningiz atrofida bugungi kunga shukronalik keltirish bilan bir qatorda yana takror aytaman, o'sha to'kin dasturxon ustida g'azoda parashutlardan kundalik ovqatini kutayotgan odamlarni bir yodga olib qo'yinglar. Ular uchun duoda bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin. Hammamizdan Alloh polvon qilsin o'zini yo'lida xizmat qilishga. Albatta. Shukrni o'rganishsin. Bu kunga shukr faqat. Faqat shukr. Albatta shukr. Nolish juda ham ko'payib ketgan odamlarimizni shukrni o'rganishsin. Azizlar, ko'rsatuv so'ngida like bosishni, qo'ng'iroqcha bosishni va shirin-shirin izohlar qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. Skidki do 50% в салоне ковров Базар Карпет.
Meni taniganlar sayohat qilishni yaxshi ko'rishimni allaqachon sezishgan. Sayohatning gashtini bilganim uchun tur agentlik ochdim. Bu ishni boshlash oson emas ekan. Uning uchun alohida soha bo'yicha o'qidim, malakamni oshirdim. Mana endi yaxshi niyat bilan ish boshladim. Azizlar, kabir tur ochilish munosabati bilan Turkiyaning barcha shaharlariga, ayniqsa Antaliyaga mega chegirmani taqdim etamiz. Sizni esa ofisimizda kutib qolamiz.